adam uskusa jannatga taklifnoma kirish ilmparvar mahsuloti o'zbek kitobxoni uchun yangilik qo'lingizdagi jannatga taklifnoma kitobi aynan ana shunday ta'rifga loyiq islom dini xalqimiz hayotining ajralmas qismidir aslida islom xalqimiz turmushi taqdirida mavjud bo'lgan asos ustun desak qadriyatlar bulog'i desak ham sira xato bo'lmaydi fikrlash tarzimiz so'zlarimiz orzu va hayollarimiz butkul musulmonlarga xos ota bobolarimiz islom dinining buyuk allomalari sifatida shuhrat qozonganlari ham bejiz emas sobiq sovet davrida din xalqimizga dushman deb ko'rsatildi islom qo'rqinchli deb namoyish qilindi istiqlol sharofati bilan ming yillik aslimizga qaytdik o'zbek tilida islom dini asoslarini tushuntiradigan kitoblar deyarli yo'q edi ko'plab zabardast ulamolarimiz xususan aloviddin mansur abdulaziz mansur shayx muhammad sodiq muhammad yusuf usmonxon alimov kabi xalqimiz faxri bo'lgan insonlar quronga tafsir yozdilar shariy ilmlarni tizimli va asosli ravishda bayon qilib berdilar ammo yetmish yil vaqt o'z ishini qilib bo'ldi dinga bo'lgan ehtiyojimiz yuqori biroq uning ma'rifatini anglab yeta olmay qoldik din borasidagi tortishuvlar ham shu bois kelib chiqdi islomning ma'rifati insonparvarligi husni <si> xulq manbai ekanligini ayrim o'rinlarda faromush etdik bu holda islomning olamiy bir din ya'ni qiyomatga qadar hukm suradigan millat va elat ajratmay har qanday inson ehtiyojiga javob beradigan din ekanligini ko'rsatuvchi manbalar bizning zaruratimizga aylandi yer yuzining boshqa chekkalarida yashayotgan musulmonlar hayoti musulmon bo'lmaganlarning islomga bo'lgan munosabati ko'pchiligimizga qorong'u aslida bu to'g'rida bilish bizni dinga bo'lgan munosabatlarimizni mo'tadillashtiradi qalbimiz ko'zlarini ochadi tarjimon marziya saydam turk yozuvchisi adam uskuzaning jannatga taklifnoma kitobini o'zbek tiliga o'girib bizga mo'jaz va qadrli hadya hozirlabdi bu kitobda turli millatga mansub odamlarning islomga kirish haqidagi hikoyalari o'rin olgan ularni o'qish bilan biz turli o'lkalarga borib qolamiz o'z dinimizni ya'ni ongimizda shakllangan dinni tahlil etib uni asil din bilan naqadar mos kelishini o'rganamiz olgan xulosalarimiz esa bizni yanada insonparvar ma'rifatli bo'lishga dinning qiymatini chuqurroq anglashga chorlaydi deb ishonaman o'zbek kitobxonlariga ushbu foydali manfaatli nashr muborak bo'lsin akrom malik Navoiy shinos yozuvchi ilhom mukofoti birinchi o'rin sovrindori kishi kitobining dinidadir bundan bir necha yil avval qo'limga bir kitob tushib qoldi jannatga taklifnoma nomli muallifi adam uzkuza edi kitobni bir o'tirishda o'qib tugatdim ammo oylar o'tsa ham uning ta'siridan chiqib keta olmadim qaniydi tarjima qilsam da mening sevimli millatim ham bu kitobdagi hidoyat hikoyalaridan bahramand bo'lsa degan orzu tinchlik bermay qo'ydi hadisda marhamat qilinadi kishi do'stining dinidadir deya maqollarimizda ham sen do'sting kimligini ayt men sening kimligingni aytaman deyiladi o'qiyotgan kitoblarimiz ham bir do'st yoki dushman rolini o'ynashi mumkin ayniqsa mening yashab turgan muhitimda kitob tanlash juda mushkul kitoblarda adashish insonlar orasidagi adashishdan xavfliroq deb bilaman so'zni uzaytirmasdan sizni kitobga taklif qilaman muallif haqidagi ki ma'lumotlarni kitobning oxirida berishni lozim topdim hurmat bilan tarjimon marziya saydam muqaddima bir kitobga muqaddima yozish ba'zan u kitobni yozishdan ham qiyin bo'ladi jannatga taklifnoma nomli kitobimga muqaddima yozishda buni his qildim inson qanday qilib o'z uz dinini o'zgartirishi mumkin bu savol bolaligimdan beri javobini izlagan so'roqlarimdan biri edi boshlang'ich sinfda o'qiyotganimdayoq savollarimga javob qidirib gazeta jurnal tikilar edim keyinchalik esa doim o'zi boshqa dinda bo'lib so'ngra islomga kirgan insonlarni internetdan kuzata boshladim ikki ming oltinchi yilda ikki marta jurnalistlik vazifam sabab afg'onistonga borishimga to'g'ri keldi u yerda avstraliya armiyasida ishlagan bir ofitser bilan tanishib qoldim ismi mefyu stifut edi keyinchalik esa mashhur ingliz jurnalisti vonne ryodlining islomga kirish hikoyasini o'z og'zidan yozib olish nasib qildi ikkalasining ham hikoyasi juda ibratli edi ammo bu haqda kitob yozishni hech o'ylamagandim ikki ming yettinchi yilda tahririyat meni urush muxbiri sifatida yaqin sharqqa jo'natdi qadimiy va rangli shahar shomga joylashdim ilk kunlarim edi braziliyalik hoji ismoil bilan tanishdim u avval bir katolik ruhoniysi bo'lgan u bilan suhbatim meni bu dunyoga yanada chorladi dunyoni kezdim va yanada ko'proq hidoyat topgan insonlarni qidirib topib tonggacha suhbat quradigan bo'ldim ayniqsa tailand va malayziyaga borganimda avval boshqa dinda boshqa madaniyatda bo'lib keyin nima uchun islomni tanlaganlari bilan qiziqdim bu hikoyalarni to'plab o'quvchilarim bilan baham ko'rishga qaror berdim hikoyalar bir biriga o'xshamaydi qahramonlarimning biri avval ruhoniy biri mashhur artist biri narkobaron biri missioner edi islom ularga yangi bir hayot baxsh etgandi intervyularimda ularning ko'z yoshlari sevinchlari va hayajonlarga guvoh bo'ldim bu hikoyalar menga hech tinchlik bermay qo'ydi kitob o'qirkanman yo'lda yurarkanman boshimni yostiqqa qo'yarkanman xayolimdan ketmasdi chunki hech biri badiiy to'qima emas balki yashalgan bir, bir hayot edi sizlar ham bu kitobni o'qish davomida ba'zan hayrat ba'zan xursandchilik ba'zan yig'i ichida qolishingizga aminman kitobni yozish vaqtida bu hikoyalar haqiqiy hayot jurnalida e'lon qilib borildi kutilmaganda hidoyat hikoyalari bilan bog'liq ko'plab maktublar oldim hatto bu maktublar soni o'n mingtaga yetgandi hikoyalar bir kitob holiga kelishida shubhasiz bir necha kishi oldida qarzdorman ayniqsa ayolim roziya nurxonim alitona o'rtog'im toner oltun amrulloh usturk va angliyalik bilolning hissasi katta bo'ldi ularning hammasini vafo ila esga olaman ulardan alloh rozi bo'lsin sizlarni esa bu hikoyalarni o'qishga taklif qilaman adam uskuza ikki ming o'ninchi yil oltinchi mart birinchi qism hayotim quron bilan nurlandi abdulhakim bilan shomda bir masjidda tanishib qolgan edim keyin esa u tez tez ko'rishib turadigan do'stimga aylandi u angliyada tug'ilib o'sgan ammo asl vatani nigeriya Faqat nigeriyaga hech bormagan abdulhakim bilan suhbatlarimiz odatda quron haqida bo'lar edi hayotdagi eng yaxshi do'stim bu qurondir der edi u islomga kirishidan avval ismi akiroxina egbiodi bo'lgan quyida abdulhakimning hidoyat hikoyasiga guvoh bo'lasiz abdulhakim suhbatimizni musulmon bo'lishdan avvalgi hayotingdan boshlasakmi boshlasakmikin qaysi yo'llar seni islomga boshlab keldi xristian bir oilaning o'g'liman londonda tug'ilganman onam monasterda ishlardi otam ham taqvodor bir xristian edi onam har yakshanba meni va ukalarimni monastirga olib borar edi biroq men o'n to'rt yoshga to'lganimda monastirga borishdan bosh tortdim nega bosh tortding angliyaliklar uchun bu bir urf ota onasining istagi bilan o'n uch o'n to'rt yoshgacha hamma monastirga borib marosimda qatnashadi keyin hamma bu odatni tark qiladi faqat keksayganida yana ruhoniyga ehtiyoj sezib qoladi men ham shu odatga amal qilgan edim monastirga bormay qo'yishing hayotingda biror o'zgarishga sabab bo'ldimi ha juda ko'p men yashagan mahalla londonning shimolidagi eng buzuq joy xayolingizga kelgan har qanday jinoyat bu yerda sodir bo'lardi men ham qizlar bilan yurardim aroq ichardim sigaret narkotik hammasini chekardim o'rtoqlarim ham o'zimga o'xshaganlar edi tabiiyki u mahallada faqat afrikadan kelganlar yashaydimi yo'q londonning shimolida har xil millat yashaydi o'rtoqlarimning orasida turklar ham bor edi monastrga bormasangda o'zingni bir xristian kabi his qilar edingmi xristianlik menga behuda bir din kabi tuyula boshlagandi o'zi nega monasterdagi ruhoniylar hazrat iso va tangri bir kishi deyishardi bu menga hech mantiqli ko'rinmasdi ruhoniylar sira samimiy emasdi iso alayhissalomning ismidan foydalanib faqirlardan pul yig'ishardi men ateist bo'lishga qaror qildim islom bilan qanday tanishding litseyda afrikalik samir ismli bir o'rtog'im bor edi samirning oilasi musulmon ammo o'zi islom haqida hech nima bilmasdi litseydan keyin bir kun samir bilan kafeda uchrashib qoldik u o'zgarib ketgandi tinmay menga savol berardi qanaqa savol masalan dunyoga nima uchun keldik yashashdan maqsad nima o'limdan so'ng hayot bormi kabi savollar bu suhbatlarda samir senga hech islomdan so'z ochdimi Yo'q-da. u savollarni mening ichki dunyomga tashlar va ular bilan meni yolg'iz qo'yar edi bir necha oydan keyin samir menga bangladeshlik bir do'stim bor u bilan suhbatlashishingni istardim deb qoldi u juda ilimli, uning suhbatini zavq bilan tinglaysan hech to'ymaysan dedi uning bu taklifini avvaliga rad qildim chunki samirning savollariga javob bera olmayapmanu boshqasinikiga qanday javob beraman deb o'yladim yaxshisi miyamni chayqalatmay dedim ammo har doim o'lim haqida o'ylardim yo'q bo'lib ketish tuyg'usi meni bezovta qilar edi keyin kitoblar titkilashga tushdim qanaqa kitoblar falsafa kitoblari deskartisdan ancha ta'sirlandim universitetning falsafa bo'limiga hujjat topshirdim orada xristianlik yahudiylik buddizm hinduizm haqida izlanishga tushdim faqat bu dinlarning hech biri zehniyatimdagi savollarga javob topib bera olmadi hatto bir yaratuvchi yo'q degan qarorga keldim bir kun samir yana taklif qildi nihoyat bangladeshlikning ziyoratiga bordik bangladeshlik bilan bo'lgan suhbatni eslaysanmi u ham samirga o'xshab menga savollar bergan edi u juda bilimli edi savollariga javob berib ulgura olmasdim mendan biror dinga mansubmisan deb so'radi bir yaratuvchi bordir balki ammo men uni tanimayman deb javob berdim uni senga faqat va faqat quron tanita oladi dedi va qur'on o'qishni tavsiya qildi sen qur'onni o'qisang o'zing his qilasan bu kitob alloh tomonidan indirilganini degan edi bangladeshlik go'yo qur'on meni ishontirib qo'yishiga ishonayotgandi suhbatimiz 7 soat davom etdi qur'onni bir o'qib chiqishga qaror qildim samir menda inglizcha tarjimasi bor litseyda bir muslima hadiya qilgan edi ammo o'qimagandim endi o'zim ham qiziqib qoldim avval men o'qiyman deb bermadi ertasi kuni afrikalik bir o'rtog'im ta'til uchun ganaga ketayotgan ekan meni ham taklif qilib qoldi yigirma kun ganada bo'lib qaytib keldim kelishim bilan samirga qo'ng'iroq qilib quronni o'qidingmi deb so'radim u bir necha nice sahifa o'qidim menga yoqmadi bu kitob deb javob berdi undan kitobni so'radim va olgan zahotim o'qishni boshladim besh bora o'qib qo'ygandim juda ta'sirlandim kah maryam toha suralarini o'qirkanman bu kitob yaratuvchining kitobi ekanligiga iqror bo'ldim qur'onning nimasidan ta'sirlanding quron o'qimasdan avval miyam savollar bilan to'la edi hech bir kitobdan bu savollarga javob topa olmagandim qur'on ham savollarimga javob ham qalbimga halovat berar edi meni hayratlantirgan yana bir sabab shuki quron inson hayotini boshdan oyoq tartibga solar edi quron insonning yashashi davomida ehtiyoj sezgan har sohasiga qonun qo'yadi va yangi bir hayot bilan tanishtiradi bu holatni na tavrotda na injilda ko'rgandim ayniqsa tafakkur sohibi bo'lgan bir kishining qur'onni o'qib iymonga kelmasligi mumkin emas yoki quronda alloh hamma narsani suvdan yaratdi degan oyat bor zamonaviy dunyo esa butun maxluqotning suvdan yaratilganini endi kashf qildi ammo bir ming to'rt yuz yil avval kelgan bir kitob bilim dunyosining bugungi kashfiyotidan xabar bermoqda bu qanday bo'lishi mumkin musulmon bo'lishga qaror qilganingdan keyin nima qilding bu qarorga keldim da ammo qanday qilib musulmon bo'lishni bilmasdim samirga qo'ng'iroq qilib qanday qilib musulmon bo'laman deb so'radim u meni arablarning restoraniga olib bordi u yerda bir guruh musulmon yoshlar bor edi ular menga kalimai shahodat keltirasan shuni o'zi yetadi deyishdi musulmon bo'lishning bu qadar oson ekanligi meni hayratga soldi shahodat kalimasini aytganimdan keyin hamma meni quchoqlab tabrikladi qo'llarimni yuvish uchun u yerdan chiqdim va oynaga qaradim ilk bor o'zimni halovatda ko'rdim restoran sohibi lubnonlik kishi yonimga kelib bundan keyin bu yerdan istagan ovqatingni tekinga yeyishing mumkin chunki sen endi bizning birodarimizsan dedi yana hayratga tushdim chunki angliyada hech kim bir biriga igna ham bermasligini bilardim keyin bilsam bu musulmonlar uchun oddiy hol ekan ikki ming uchinchi yil ramazonga o'n ikki kun qolgan edi birinchi marta ro'za tutdim va e'tiqofga kirdim musulmon bo'lishing bilan e'tiqofga kirishni kim tavsiya qildi e'tiqofga o'z xohishim bilan kirdim samirdan ba'zi savollarimga javob oldim u ramazonning oxirgi o'n kunida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam e'tiqofga kirardilar dedi men ham agar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kirgan bo'lsalar bu yaxshi narsa deb o'yladim e'tiqofda o'tirish uchun masjid izlashga tushdim nihoyat topdim masjid eshigini qoqqanimda bir musulmon ochdi albaniyalik ekan nima kerak senga dedi men ham e'tiqofga kirmoqchiman dedim u bo'lsa imomning roziligi kerak bu uchun deb ust boshimga yoqtirmay qaradi chunki kiyimlarim musulmonlarning ust boshiga o'xshamas edi albaniyalik ichkariga kirib ketdi va birozdan keyin qaytib kelib imom izn bermadi biz bilan e'tiqofda o'tira olmaysan deb eshikni yopib qo'ydi juda xafa bo'ldim chunki mening musulmon ekanligimga ishonishmagandi e'tiqofda o'tirishni judayam xohlagandim hech qayerga ketmasdan eshikning tagida o'tirdim imomning menga izn berishini so'rab allohga duo qila boshladim naq bir soat tinmay duo qildim bir soatdan keyin boshqa bir musulmon chiqib qoldi haliyam ketmadingmi sen deb so'radi u mustafo ismli bir turk ekan unga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tavsiyalariga amal qilish uchun e'tiqofga kirishni xohlayman dedim mustafo birdan yig'lashga tushdi va meni ichkariga olib kirdi ilk namozingni eslaysanmi ilk namozimni e'tiqofda o'qidim u yerda juda ko'p diniy bilimga erishdim hammasini menga mustafo o'rgatdi e'tiqofda qur'on tafsirini o'qib tugatdim men bu kitobni shunchalar sevib qoldimki uxlaganimda ham quchoqlab yotardim iymon seni o'zgartirdimi qur'on o'qiganim sayin qalbim zehnim hayotim oydinlashayotganini his qildim go'yo ya, yangi tug'ilgan bola edim hatto hech kim bilan gaplashgim kelmay qoldi vaqtimni faqat qur'on o'qib o'tkazgim kelardi keyin hadislarni boshladim menga musulmonchilikni hadislar o'rgatdi hadislarning menga bergan ilk darsi niyatni tuzatish bo'ldi har bir ish alloh uchun qilinishi kerak insonlar yoki biror manfaat uchun emas musulmon bo'lishingni yaqinlaring qanday qabul qildi onang qarshi bo'lgandir otam hech nima demadi ammo onam o'g'lim aqldan ozdi deb o'yladi namoz o'qiganimda nima qilyapsan bu qanaqa ibodat deb savolga tusishardi sendan keyin oilangdan islomni qabul qilganlar bo'ldimi ha ikkita ukam musulmon bo'ldi avval biz rosa bezori ko'cha bolasi edik onam o'zi xristian bo'lsa ham sizni musulmon bo'lganingiz yaxshi bo'ldi da avvalgi holingizdan bu musulmonchilik yaxshi ekan hecham musulmonchilikni tark qilmanglar derdi angliyada senga o'xshab islomni tanlaganlar ko'pmi ha ko'p ayniqsa ayollar orasida har oyda qirq nafar ayol islomga kiradi ingliz ayollarining islomga qiziqishini sababi nima seningcha ingliz erkaklari ayollarga faqatgina jinsiy aloqa vositasi sifatida qaraydi bunga ko'p ayollar qarshi chiqardi ular islomning ayolga bergan qiymatini bilganidan keyin albatta bu dinni tanlashardi insonlar odatda yevropaga ge ketishni orzu qilishadi yashash sharoitlari yaxshi deya ammo sen sharqqa kelibsan buning sababi nimada to'g'ri yevropa moddiy jihatdan boy ammo boylik faqat pul bilan o'lchanmaydi haqiqiy boylik iymonda. qashshoqlik esa yaratganni tanimaslikdadir yevropa bu mavzuda juda kambag'al sharq xalqi kinolarda ko'rganidek yevropani yaltiroq tasavvur qiladi bu esa xato ikkinchi qism ilmparvar mahsuloti italiyalik eliza musulmon bo'lishdan avval biror dinga e'tiqod qilar edingizmi litseyning oxirgi kursigacha dinlarga sira qiziqmadim oxirgi kursga kelganimda falsafaga qiziqib qoldim falsafa meni dinlar tarixiga boshlab keldi bu qiziqishim sabab verona universitetining falsafa fakultetiga o'qishga kirdim keyin injil o'qidim haftada ikki kun cherkovga borib ruhoniyning va'zlarini tinglar edim injil menga falsafaga qaraganda ancha mantiqli tuyuldi keyin yaxshi bir xristian bo'lishga qaror berdim injilni nimasidan ta'sirlangandingiz injildan ta'sirlangan joylarim hazrat maryam va dovud payg'ambarning qissalari edi u qissalardan bir yaratuvchining borligini angladim injil o'qishdan huzurlanar edim universitetning ikkinchi kursida bizga dinlar tarixidan dars beradigan bir o'qituvchimiz bor edi u kishi islom o'lkalarining deyarli hammasiga sayohat qilgan ammo hech bir dinga ishonmas edi bizga bu o'lkalardagi kuzatuvlarini so'zlab berardi o'qituvchimiz u o'lkalarda meni hayajonlantirgan ikkita hodisa yuz bergandi degan edi birinchisi azon ikkinchisi ramazonda insonlarning bir oy och qolishi mening islom haqidagi tasavvurim shu ikki hodisadangina iborat edi ammo italiya ommaviy axborot vositalari islomni boshqacha şey yoritardi bu din jaholat va terror dini deya miyalarimizga qo'yishardi ommaviy axborot vositalaridagi bu bo'lmag'ur xabarlarga qaramasdan qanday qilib islomga qiziqib qoldingiz universitetda o'qituvchimiz menga musoviylik bilan bog'liq bir vazifa berdi musoviylikni o'rganish davomida onamning kutubxonasidagi qurondan foydalanmoqchi bo'ldim qani qur'on musoviylik haqida nimalar deydi deb qiziqdim uni o'qir ekanman injilga o'xshashligini ammo rostgo'y bir kitob ekanligini angladim ayniqsa qiyomat haqidagi oyatlardan juda ta'sirlandim islom bilan qiziqishingizga qur'on sabab bo'lgan ekanda yo'q bu emas misrlik bir oila bilan tanish edim bu tanishligim islomga qiziqishimga ko'proq sabab bo'ldi maryam ismli misrlik bir dugonam bor edi maryamning otasi imat amaki ba'zan bizga islomdan bahs qilar edi bu oiladagi halovatni ko'rib hayron qolar edim bu hayronlik meni islomga olib kirdi imat amaki islomning qaysi jihatlariga urg'u berar edi har doim axloq mavzusida gapirardi dinning tamomi axloqdir albatta insonning yaxshiliklari va xatolari bo'ladi yaxshiliklarining hammasi islomiy axloqning timsolidir der edi maryamning oilasidagilarning hech biri muammo va qiyinchiliklardan qo'rqmasdi keyin bildimki bu jasorat islomdagi ishonch va iymon sababli ekan har ishni bismillah deya boshlashardi maryamning oilasi italiyada men duch kelgan eng ishonchli oila edi chunki italyan oilalar juda muammoli bo'ladilar uning oilasidagilar esa yordamsevar va bir biriga doim ko'mak beradigan insonlar edi ular bilan birga ekanligimda o'zimni xotirjam his qilar edim bunga qaramasdan musulmon bo'lishni xayolimga ham keltirmagandim maryam bilan bir ikki marta masjidga borgandim u yerda shayx imin ismli kishi bilan tanishib qoldim shayx iminning sizga qanday ta'siri bo'ldi bir kuni u yangi din kelganligi va xristianlar u dinning payg'ambariga iymon keltirmaganligi haqida gapirib qoldi uning har bir suhbatidan keyin aqlim ikkilanishlar ichida qolib keta boshladi shayx iminning gaplari mantiqli bo'lgani uchun rad ham qila olmasdan o'zimni boshi berk ko'chaga kirib qolgandek his qila boshladim xristianlik haqida shubhaga tushib qoldim keyin bir popning huzuriga bordim va undan o'zimni qiynagan savollarga javob berishini iltimos qildim qanaqa savollar edi ular taslis ya'ni tangri uchtadir deyishimiz va katoliklarning hazrat isoni ham tangri ham tangrining o'g'li deyishlari bilan bog'liq savollar edi bular nihoyatda mantiqsiz tuyulardi menga xristianlar hazrat isoni odamlarning gunohlariga kafforat bo'lish uchun o'ldirilganligiga iymon keltirishardi bu mavzu ham menga tinchlik bermasdi ruhoniyning javoblaridan qoniqdingizmi ruhoniy menga bu mavzularni hech kavlama iso masihga ishonishda işte davom et yo'qsa baxtiqaro bo'lasan dedi keyin yana uch nafar ruhoniy bilan uchrashdim hammasiga taslis mavzusi sabab xristianlikdan shubhaga tushib qolganimdan so'z ochdim eng oxirgi uchrashganim ruhoniy savollarimni eshitib yig'lay boshladi buning sababini so'raganimda o'zim ham yillardir taslis haqidagi shubhalarimni yuragimda tashib yuribman ammo javob topa olganim yo'q sen to'g'ri yo'ldasan islomni qidirishda davom et dedi ruhoniy meni hayratga solib qo'ygandi allohning yagona ekanligiga qat'iy ishona boshladim va islom haqidagi kitoblarni o'qiy boshlagandim asosan quronni injil bilan solishtirib o'qir edim keyin esa islom bilan yaqindan tanishish uchun birorta sharq o'lkasiga sayohat qilishga qaror qildim uch yarim yil avval misrga borgandim nega endi misr nil daryosi sohilida o'tirgandim hayotimda ilk bor azon ovozini eshitdim ma'nosini tushunmasam-da, ichimdan sajda qilish orzusi keldi eng yaqin masjidga kirdim va bir soat boshimni ko'tarmasdan sajdada qoldim keyin mehmonxonaga keldim va allohdan menga eng to'g'ri yo'lni ko'rsatishni so'rab yolvordim uxlab qolibman tush ko'rdim tushimda juda yomon bir joyda emishman va u yerdan qochayotgan edim birdan go'zal bir joyga qochib kirdim u joyda bir ovoz eshitdim qiblaga yo'nal huzurga qovushasan va haqiqatni topasan degan hali ham tushimda va qiblani qidirayotgan edim qiblani topa olmasdan uyg'ondim bu tushdan keyin eng yaqin masjidga borib iymon keltirdim yevropa madaniyatida ulg'aygan bir ayol sifatida islomning erkaklarga bergan to'rt xotin haqqini qanday baholaysiz islom bir erkakni bir nechta ayolga uylanishiga izin beradi faqat adolat qilishni shart qiladi bu esa ijro qilinishi eng qiyin bo'lgan ishdir allohdan qo'rqadigan bir mu'min ayollari orasida adolatni qoyim qila olmaslik hadigini tark qila olmaydi yevropada bir ayol ayni zamonda bir necha erkak bilan barobar jinsiy munosabat qilaveradi erkaklar ham shunaqa ammo islom jinsiy hayotni eng go'zal tartibga solib qo'ygan musulmon bo'lishingizni oila a'zolaringiz va yaqinlaringiz qanday qarshi oldi musulmon bo'lganimdan keyin asosan otam bilan oram buzildi u ro'molimdan nafratlanar edi shuning uchun uyga kelganimda ro'molimni yechib yashirib keyin eshikdan kirar edim keyinchalik otam ro'mol o'rashimga ancha ko'nikdi mendan keyin onam ham islomga qiziqib qoldi va izlanishga tushdi juda qisqa vaqt ichida onam ham musulmon bo'ldi rosa xursand bo'ldim biz ikki kishi edik endi otamni kuta boshladim ko'p o'tmay otam mendan qur'on kitob so'rab qoldi u quron o'qiy okay boshladi feministlar islom ayollarni ezadi deya da'vo qiladi bu haqida biror fikringiz bormi faqat islomgina ayolni himoya qila oladi boshqa hech bir qonun buni qila olmaydi yevropada ayollar hurdek ko'rinadi ammo hur emas erkaklar ayollarga qiymat bermaydi islom ayolning butun yashash sharoitini kafolat ostiga olgan dindir o'n sakkiz yoshga to'lgan kunim otam menga bundan keyin seni boqishga majbur emasman ishga kir va uydan ket degan edi italiyada otalarning hammasi shunday qiladi faqat musulmon oilalardagina bolalarga nisbatan bunday muomalani ko'rmadim mariyamning ota onasi ham faqir bo'lishiga qaramay bu ishni qilmagandi agar qiz turmush qurmagan bo'lsa otasi qurgan bo'lsa uning ehtiyojlari qarshisida eri majbur albatta ayollarga nisbatan olingan bu nazokatli qaror na amerikada bor na yevropada hijob o'rashga qanday qaror qilgan edingiz maryamning otasi doim islomda ayolning qiymati oltin kabidir oltin esa har doim himoyaga muhtoj der edi bu so'zlari mantiqli edi o'z xohishim bilan o'zimni himoyaga oldim siz o'z navbatida bir yozuvchisiz islomga kirgan italyanlar bilan telefon orqali intervyu olib ularni to'plab kitob qildirgan ekansiz o'sha kitobga qiziqib qoldim qahramonlaringiz orasida sizga eng ahamiyatlisi qaysi bu kitobni pokistonlik bir o'rtog'imning tavsiyasi bilan boshlagan edim o'rtog'im bir kuni menga sening hidoyat hikoyangni o'qigan juda ko'p inson bundan ta'sirlanib islomni qabul qilmoqda deb qoldi keyin esa men ularni qidirib topdim mening islomga kirish tariximdan ta'sirlanib musulmon bo'lgan italyanlar 26 nafarga yetgan edi ularni birma bir, bir tinglab chiqdim telefon orqali har biri bilan reportaj qildim bu suhbatlarni esa to'plab kitob qilib chiqartirdim yevropada bugungi kunda islomga qiziqish kuchli bo'lgani uchun kitobning ismini islomga qaytish deb qo'ydim italiyada kitobim eng ko'p adadda sotildi yanada ko'pchilikning islomga kirishiga sabab bo'ldi ayniqsa qahramonlarim orasida 13 yoshli bir qizcha bor edi u qizcha haqidagi xotiralaringizni baham ko'ra olasizmi o'qituvchisi unga islom va islom o'lkalari haqida insho yozishni vazifa qilib beradi u ham izlanib haqni topgan va bu uyga vazifa uni islomga boshlab kirgandi ismi hadija edi hadija bilan uchrashganimda kuchli bir xarakterga ega ekanligini his qildim sen bu kuchni qayerdan olyapsan deganimda avval bunday emasdim bu kuchni menga islom dini berdi dedi islomni qabul qilganlar bilan gaplashganimda ularning biz bugungi kun musulmonlarini taniganimiz sari umidsizlikka tushdik deyishadi siz ham guvoh bo'ldingizmi bunday holatlarga ha insonlarning namoz o'qimasdan hijob o'ramasdan yolg'on gapirib va'dasiga vafo qilmagan holda biz ham musulmonmiz deyishlari meni xafa qiladi islom o'lkalaridan kelib yevropaga joylashgan musulmonlar yevropada qolish uchun islomning ba'zi amrlarini bajarmaydi yoki musulmon ekanligidan uyaladi vaholanki musulmon bo'lishning o'zi buyuk bir quvvatdir ilm sohibi bo'lgan yolg'iz allohdir u insonlarni haqiqatga bog'lanishi uchun hazrat muhammad sollallohu alayhi vasallamning vositalari ila bu dinni nozil qildi to'g'ri bo'lgan barcha qonun qoidalar islomnikidir bu so'zlarni har joyda har doim aytishdan qo'rqmasligimiz kerak italiyada islomga nisbatan qiziqish qay darajada italyanlar odatda musulmonlardan qo'rqadi chunki ommaviy axborot vositalari to'xtovsiz islomni yomon ko'rsatuvchi xabar va materiallarni e'lon qilib boradi italiyada islomga qarshi har qanday hujumga qonunan izn berib qo'yilgan islomga dushmanchilikka jazo berilmaydi yahudiylikka qarshi biror harakat sodir qilinsa buning jazosi bor ommaviy axborot vositalarining bunday keng qamrovli qarshiligiga qaramay italiyada yoshlarning islomga qiziqishi kuchli men italiyaning eng nufuzi oz rayonida tug'ilganman shunga qaramasdan bu yerda so'nggi ikki yil ichida yuz nafar ayol va yigirma uch nafar erkak musulmon bo'ldi bu saf yanada kengayadi degan umidim bor uchinchi qism sobiq pop islomga da'vat qilmoqda ismoilni bir do'stim orqali tanigan edim bir necha marta uning uyida mehmon bo'ldim uning lotin amerikasidagi faoliyati haqida soatlarcha suhbat qurdik har safar uyiga borganimda u yerda kolumbiya braziliya argentina ispaniyadan kelgan musulmonlarga duch kelardim u suhbati shirin inson edi islomga kirish hikoyasini o'z og'zidan yozib oldim avval ismi komis duk santus bo'lgan endi esa hoji ismoil u yigirma ikki yil cherkovda pop bo'lib ishlagan va keyin islomni qabul qilgan nega musulmon bo'ldim xristianlarni islomga qanday da'vat qilaman musulmonlarning aqidasi nomli kitoblarning muallifi hamdir hoji ismoil ayoli hadijha va nevarasi nejah bilan birga braziliyada uyma uy yurib insonlarga islomni tushuntiradi hoji ismoil hayot hikoyangizni tinglashni xohlardim musulmon bo'lishdan avval qanday poplik maktablarida ta'lim oldingiz eng ilmli pop bo'lish uchun o'n uch yoshimdan beri mujodala qila boshladim tinmay ilm oldim o'n sakkiz yoshimda nubuvvatning ovozi nomli cherkovga o'qishga kirdim u yerda muqaddas kitobni butunlay yod oldim keyin esa yana uch yil tavrot haqida izlanishlar olib bordim va tangrining cherkovi nomli oliy maktabda to'qqiz yil ta'lim oldim nihoyat pop bo'lib chiqdim sau paulodagi eng ilmli pop bo'lganim uchun bir yo'la beshta cherkovning boshqaruvini menga topshirib qo'yishgandi qanday qilib musulmon bo'ldingiz cherkovga kelgan insonlarga vaz qilardim vazlarimda har doim dunyodagi eng haq din xristianlik ekanligini iso masihga iymon keltirishlari haqida gapirardim bir kun vazlarimni eshitgan boshqa bir pop huzurimga keldi va biz insonlarga eng ko'p qiziqish ko'rayotgan din xristianlik deymiz ammo statistika bunday demaydi eng ko'p qiziqish ko'rayotgan din islom dini va u tez yoyilmoqda deb qoldi men ham unga dunyoning eng katta muammosi islom bo'lsa qanday qilib u tez tarqalsin dedim u esa yangilish fikrdasan musulmonlar yomon insonlar emas ular bir kunda besh mahal namoz o'qiydi dedi musulmonlarning bir kunda besh mahal namoz o'qishini eshitib hayratlandim nimasi hayratlanarli men bir pop bo'lib turib bir kunda besh mahal tangriga yuzlanmayman haftada bir kun cherkovda ibodat qilamiz ular oddiy musulmon bo'lsa qanday qilib besh mahal tangri qarshisiga chiqadi u tanishim yana musulmonlar bir yilda bir oy ro'za tutadi dedi men bo'lsam beshta cherkovning boshqaruvchisi bo'lishimga qaramay bir yilda uch kungina gün ro'za tutar edim yana meni o'ylantirib qo'ygan narsa musulmonlarning faqir yetim va bevalarga yordam berishlari ehsonlari bo'ldi boshqa bir kuni esa bir tanishim qizidan shikoyat qilib keldi qizi xristianlikdan chiqib musulmon bo'lgan ekan mendan qizi bilan gaplashib uni yo'lidan qaytarishimni iltimos qildi men ham musulmonlarning kamchiliklarini topib u qizga islomni yomon ko'rsatish maqsadida musulmon jamoatlarining ichiga kirishga ahd qildim sao paulodagi lotin amerika islom markaziga borib u yerdagi musulmonlarga islom bilan bog'liq ma'lumotlar olmoqchi ekanligimni aytdim markaz mudiri islomning qaysi jihati seni qiziqtiradi deb so'radi hamma jihati dedim u meni masjidga olib bordi qirq olti yoshga kelib umrimda birinchi marta masjidga kirdim u yerda bilol ismli bir braziliyalik musulmon bilan tanishdim u menga islomni anglata boshladi meni dahshatga tushirgan narsa tavhid tushunchasi bo'ldi chunki tug'ilganimdan beri tangri uchta deb kelgan kishilardan biriman axir qanday qilib tangri tek va yagona bo'lishi mumkin derdim o'z uz o'zimga undan iso masih haqida so'radim iso alayhissalom bir payg'ambar va har bir musulmon uni yaxshi ko'radi dedi u menga quron injil tavrot izlanishlari nomli kitobni sovg'a qildi kitobni olib uyga keldim uch kecha kunduz uydan chiqmasdan u kitobni o'qib chiqdim kitobda qur'on injil tavrotdan dalillar keltirib tavhid tushunchalarining qur'onda to'planganligi haqida bahs etilgandi shundan so'ng duo qilishga tushdim robbimga meni iso masihning haq diniga yetishtir der edim alloh meni eshitdi islom haqidagi shubhalarim chang to'zon kabi tarqaldi ketdi oilamni bir joyga to'pladim va musulmon bo'ldim dedim qanday qabul qilishdi işte. boshimga balolar yog'ila boshladi xotinim sen rostdan ham musulmon bo'ldingmi dedi ha dedim u esa bugundan boshlab sening xotining yo'q men bir terroristga xotin bo'la olmayman uyni tark qilishing mumkin dedi men ham uydan ketdim onamnikiga bordim onam musulmon bo'lganimni eshitib sendek o'g'lim yo'q deya uyidan chiqarib yubordi meni yaxshi ko'radigan bir opam bor edi unikiga ketdim opam sening ismingni ham eshitishni istamayman daf bo'lib ket deb quvib yubordi yop yolg'iz ko'chada qolib ketdim keyin lotin amerika islom markazining masjidiga bordim va u yerda naq 8 oy yotib yurdim bularning hammasi bir imtihon edi sakkiz oydan keyin hayotim izga tusha boshladi bir uyni ijaraga oldim xotinimning otasi qiziga eringning e'tiqodiga aralasha olmaysan biz uchun sen ahamiyatlisan sen diningni o'zgartirmasdan xristianlikda qolsang bo'ldi ering bilan yarash debdi biz yarashdik oilamga islomni anglatishga tushdim vaqt o'tib hammasi musulmon bo'ldi cherkovdagilar qanday qabul qilishdi musulmon bo'lgan kunim cherkovdan ketgan edim pop bo'lgan o'rtoqlarim meni uchrashuvga taklif qilishdi to'qqiz kishilik poplar guruhi braziliyaning shimolidagi eng katta xristian olimini olib kelishdi har oydagi maoshingdan tashqari senga yana olti ming dollardan maosh berib boramiz bu yo'ldan voz kech dedilar qabul qilmadim ular menga 4 savol so'raymiz agar javob bera olmasang cherkovga qaytasan deyishdi men ham bo'pti dedim 2 rakat namoz o'qidim va allohga poplar qarshisida meni mag'lub qilma deya duo qildim ular so'rashdi nega musulmon bo'lding yagona uchta bo'lmagan allohni topdim shuning uchun musulmon bo'ldim dedim men ham bosh ruhoniydan so'radim men barcha payg'ambarlarga ishonganim uchun musulmon bo'ldim sen ham payg'ambarlarning hammasiga ishonasanmi u ham ha dedi ammo bugungi xristianlik hazrat muhammad sallallohu alayhi vasallamni rad qiladi shunday emasmi dedim u to'g'ri dedi u bilan birga kelgan guruh a'zolari pop bilan urushib ketishdi biz seni buni islomga qaytar deya olib keldik ammo sen uning gaplarini tasdiqlab o'tiribsan deyishdi ular mag'lub bo'lgan edi islom va xristianlik orasidagi farqlar nimalar islom olimlari muqaddas kitobning ellik bir joyida xato bor deyishadi ammo bu to'g'ri emas kitobning yetmish foizi xato o'ttiz foiziga ishonsa bo'ladi islomning ichida esa bir biriga zid hech narsa topolmaysiz musulmon bo'lgandan keyin hajga boribsiz kabani ilk ko'rganda nimalarni his qildingiz payg'ambarimiz sallalohu alayhi vasallamning qabrlari yonidan o'tayotgan edim qo'limni osmonga ko'tarib ey allohning rasuli siz islomni olib kelganingizda sizning payg'ambarligingizga ishonmagan edilar men bu yerdan hayqirmoqdaman vallohi billahi siz allohning bizga jo'natgan oxirgi nabiyisiz, deb baqirdim kabaning yoniga kelganimda unga salom berdim o'zi ibrohim alayhissalomni sevar edim rasulullohga ko'p salovat aytdim musulmon bo'lgan kunlarimda rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushlarimda ko'p ko'rar edim yuzlariga qaray olmasdim ko'zim qamashib ketardi portugalcha tilda savollar so'ragan edim tushlarimda siz bir da'vatchisiz braziliyaga islomni yoyishni maqsad qilib qo'ygansiz bu ish qanday davom etmoqda braziliyaning yigirma sakkizta viloyatidan yigirma oltitasini aylanib chiqdik braziliyaliklarga islomni tanitmoqdamiz lotin amerikaliklar islom haqida yetarlicha ma'lumotga ega emaslar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga mahkam yopishmog'imiz lozim o'shandagina islom yana kuchlanadi to'rtinchi qism braziliyalik psixolog ilmparvar mahsuloti islom haqiqatdan muhtasham bir din islom butun kuchini allohning oyatlaridan va mukammal inson muhammad sallallohu alayhi va sallamdan olgan islom bizni o'rab quchoqlab turibdi va bizdan faqatgina tanlov kutadi xolos bundan keyin men o'qishda boshqa ishda boshqa ko'chada boshqa oilada boshqa biri emas alloh va rasuli mendan qanday bo'lishimni istagan bo'lsa o'shanday bo'lishga harakat qilayotgan ahmad garsiyaman tinglagan hikoyalarim orasida eng ta'sirlisi quyidagi braziliyalik ahmad garsiyaning hikoyasi edi haqiqatni topish uchun u bir sayohatchi kabi yo'lga chiqqan va qutublargacha boradi shimoliy qutubda mapuchada xalqi bilan 2,5 yil birga yashaydi keyin esa amazon o'rmonlarida yerli xalq bilan yashay boshlaydi uning musulmon bo'lishiga qur'on sabab bo'lgan qur'onni o'qishga boshlaganimda bu kitob men uchun yozilgan deya hayqirgandim deydi u braziliyalik psixolog uzoq izlanishlardan keyin musulmonlarni yaqindan tanish uchun istanbulga keladi eng go'zal kunlarini istanbulda yashaydi va bir turk qiziga uylanadi sizni o'tmishga olib kirmoqchiman qanday muhitda ulg'aydingiz qanday sharoitlardan o'tib islomgacha yetib keldingiz lotin amerikasi o'lkalari odatda xristianlikning katolik mazhabiga e'tiqod qiladi men ham katolik bir oilada katta bo'ldim braziliyaliklarning shiori har bir yaxshi oiladan albatta bir ruhoniy chiqishi kerak degan shior edi de. bizning oilamiz ham ashaddiy dindor bo'lib men oilaning yolg'iz o'g'li edim hamma meni muhaqqaq ruhoniy bo'ladi deb o'ylardi bolaligimdan ruhoniylar iso masihning yordamchilaridir deya miyamga quyishardi sakkiz yoshda edim domini gua cherkoviga qarashli maktabga o'qishga berishdi fikrlaydigan bola bo'lganim uchun o'sha paytdayoq katolik mazhabidagi ba'zi taqiqlar menda xristianlik haqida shubha uyg'otib qo'ydi mendan ikki yosh katta samimiy bir o'rtog'im bor edi u ham bu maktabda o'qigandi maktabni tugatib cherkovda ishlay boshladi ammo ko'p o'tmasdan u cherkovdagi ishini tashlab ketdi cherkovdan nega ketding deb so'raganimda u yerda juda yomon hodisalar bo'ladi odamlar bundan bexabar dedi yana cherkovda yashab ko'rganlarimni hech kimga ayta olmayman shuni bilki ruhoniylar yaxshi odamlar emas hamma narsa yolg'on deb qo'shimcha qildi ruhoniylar va katolik mazhabi haqidagi shubhalarim yanada kattalashdi ikkilanishlar ichida ruhoniylik maktabini tark etdim undan keyin yangi hayot tarzingiz qanday kechdi futbol o'ynardim qizlar bilan yurdim spirtli ichimliklar icha boshladim yangi hayotimda din uchun joy qolmagan edi keyin esa ingliz tilini o'rganish uchun amerikaga ketdim amerikada yashagan har kunimda gunohlar ichida suzdim hayolingizga kelishi mumkin bo'lgan har qanday jinoyatni sinab ko'rdim 10 oydan keyin yuragimda gunohlarimdan o'zimdan nafratlanish hissi paydo bo'ldi braziliyaga qaytib kelib universitetning psixologiya bo'limiga o'qishga kirdim o'qish davomida ma'naviy bir kuchga ehtiyoj seza boshladim buddizmga oid kitoblarni o'qishga kirishdim buddizm menga juda yoqdi va buddist bo'ldim uch yil eng yaxshi buddist bo'lib yashadim faqat universitetni bitirish kechasidagi voqealar hayotimga o'zgartirish kiritish nuqtasiga kelganligimni so'ylardi nima edi u nuqta bitirish kechasida menga so'z berishdi minbarga chiqqanimda hammaga bir bir qarab chiqdim har birining qo'lida ichkilik to'la qadah va mamnun holdalar quvvatli bir shaklda ichimda bir his sen bu insonlarga bu shaharga bu hayotga oid emassan tangrini izlab topishing kerak der edi go'yo hech so'z aytmasdan minbardan tushib u yerdan chiqib ketdim uyga keldim haqiqatni qidiraman yaratuvchini topaman deb ahd qildim ammo qanday qilib sayohatga chiqaman va qayerga borsam o'sha yerlardan uni qidiraman degan fikrga keldim ikkita sumkamni zarur narsalarim bilan to'ldirib uydan chiqib ketdim sayohatim davomida bir darbadar bilan tanishdim u menga avval chiliga keyin esa janubiy qutblarga bormoqchiman istasang menga hamroh bo'l dedi darhol yo'lga otlandik pulimiz yo'qligi uchun yo'lovchi mashinalarga minib ketardik asosan yuk mashinalarining orqasida ketdik oltmish to'qqiz kun deganda janubiy amerikaning eng janubidagi mapuchada hududiga yetib keldik mapuchada xalqi tabiiy va sodda hayot kechirardi ular bilan yashay boshladim izlagan narsamni shu yerdan topaman deb o'yladim qutublarda hayot qanday kuzatuvlaringizni o'rtoqlasha olasizmi ular meni haqiqiy qondoshlar kabi qabul qilishdi mapuchadaliklar taraqqiyotdan uzoqda elektr yo'q ammo sira yolg'on gapirmaydigan xalq edi o'rmondan o'tin to'plab kelardik ularni yoqib isinar edik havo juda sovuq edi shunga qaramasdan kutublarda yashagan davrim eng foydali kunlarim bo'ldi har doim o'zimga o'zim uzum savol berardim agar bir yaratuvchi bo'lsa u qayerda der edim 3 yildan keyin braziliyaga qaytib keldim boshqa bir o'rtog'im bilan amazon o'rmonlariga ketishga qaror qildim nega endi bunday qarorga keldingiz o'rtog'im amazon o'rmonlarida yashaydigan insonlar haqida tadqiqot olib borayotgandi unga hamroh bo'lib ketdim ketishdan avval tug'ilgan kunimda bir o'rtog'im amazonda vaqting ko'p bo'ladi balki o'qirsan deb bir kitob sovg'a qildi qidirgan narsangni balki shu kitobdan toparsan bu musulmonlarning kitobi qur'on degandi qur'on sovg'a qilgan do'stingiz musulmon edimi yo'q musulmon emas u mening izlanishlarimdan xabari borligi uchun yaratuvchini shu kitobda toparsan deya menga sovg'a sifatida sotib olgan ekan o'zi o'qib ham ko'rmagandi ertasi kuni yo'lga chiqdik nihoyat amazonga o'rnashdik u yerlarda hayot qanday yerlik xalqning hayot tarzidan gapira olasizmi hayotlari juda ibtidoiy ammo hammasi huzur halovatli insonlar chaqmoqtoshlar bilan olov yoqadi yovvoyi hayvon ovlab go'shtini yeb kun kechiradi tuproqqa va tabiatga zarar bermaydi bir birini yaxshi ko'rib hamdardlik qilishardi vaqtim mo'l bo'lgani uchun do'stim bergan kitobni ochdim ilk hamd olamlarning robbi bo'lgan allohnikidir oyatini o'qidim va hayratlar ichida bo'g'ildim qidirayotgan narsamni topgandim bu oyatni takror takror o'qiyverdim quron meni sehrlab qo'ygandi nimasi sehrlab qo'ygandi hamd olamlarning robbi bo'lgan alloh uchundir bu oyat butun hayotimni o'zgartirdi yaratuvchi kim bu savol meni eng qiynagan savol edi bu olamni yaratgan va hamma narsani tartib bilan insho qilgan bir yaratuvchi bo'lish kerakku der edim doim bu oyatni o'qiganimda olamlarni robbi bo'lgan iloh shu men qidirayotgan yaratuvchi dedim bu kitobning ilk oyati bu qadar sehrli bo'lsa ichi qanday ekan deya o'qishga tushdim ba'zi oyatlarga kelganimda ovoz chiqarib yig'lar edim mening bunchalik ko'p gunohlarimga qaramay u menga kitobini o'qittirayotgan edi musulmon bo'lishga ahd qildim ammo qanday musulmon bo'lishni qanday ibodat qilishni bilmasdim amazondan ketdingizmi keyin yo'q darrov ketmadim bir kinoda musulmonlarning ibodat shaklini ko'rgan edim men ham o'rmonning ichkarisiga kirib vaqtlarini bilmasam ham o'sha kinodagilar kabi sajda qilib qilib kela boshladim bir kun tushimda la ilaha illalloh muhammadun rasululloh deb gapirib uyg'ondim ma'nosini bilmasdim albatta boshqa bir kun o'rmondan kelib turgandim pochta keldi boshqa bir do'stim albatta u ham musulmon emas menga kitob jo'natgandi kitobning ismi hazrat muhammadning hayoti edi bularning hech biri tasodif emasdi alloh har xil yo'llar vositasida menga islomni o'rgan deya yordam berayotgandi keyin islomni o'rganish uchun turkiyaga borishga qaror qildim turklar sizni qanday qabul qildi istanbulga kelganimda juda yaxshi insonlarga duch keldim musulmonlarning hammasi istanbul musulmonlari kabi yaxshi insonlar deb o'ylardim istanbulga kelganimning ertasi kuni g'alati bir hodisaga guvoh bo'ldim nima ekan u ichi odamlar bilan to'la avtobusga mindim shafyor orqa eshikni ochdi hammamiz u eshikdan mindik bepul ketarkanmizda deb o'ylab turgandim hamma cho'ntagidan pul chiqarib qo'lma qo'l qilib shafyorga uzatdi yana qo'lma qo'l pullarning qaytimi ham qaytib keldi o'sha kun men bol musulmonlar bo'lganlar bilan musulmon bo'lmaganlarning farqini angladim dunyoning hech bir joyida bunday holatni ko'rmagan edim musulmonlarning birovning haqqiga e'tibor qilishlari meni to'lqinlantirgan edi turklar sizga qanday munosabatda bo'ldi ba'zilari hayot hikoyamni eshitganda yig'lashga tushardi ular meni uylantirib ham qo'yishdi hatto bir turk meni o'z hisobidan umraga olib bordi har kuni bir turk mehmonga chaqirar edi naqd yigirma kiloga semirib ketdim men musulmonchilikni amazondan qidiribman vaholanki uni menga istanbul o'rgatdi kechqurun istanbulga ge kirib kelgandim ertalab har tarafni bomdod namozining azonlari tutib ketdi lol bo'lib qoldim birinchi marta buncha ko'p azonni ayni onda eshitayotgandim uy egasi bilan masjidga chiqdik imom hashr surasini o'qidi ma'nosini bilmasam ham rosa yig'ladim beshinchi qism islomdan qochish ilmparvar mahsuloti asli yamaykalik bo'lgan ammo angliyada tug'ilib o'sgan bilol broun musulmon bo'lishdan avval ashaddiy jinoyatchi edi narkobaronlikdan tortib mashina o'g'irlashgacha bo'lgan har qanday jinoyatni qilgan uning hayoti xuddi bir filmga o'xshaydi musulmon bo'lishdan avvalgi ismi klifford broun edi u musulmon bo'lgach yana to'qqiz kishining islomga kirishiga sababchi bo'lgan edi men narkotik savdosidan ko'p pul topardim juda boy edim birdan hamma narsadan voz kechib musulmon bo'lishimni atrofimdagi yaqinlarim g'alati qarshiladilar ammo bunga eng ko'p sevingan inson onam bo'ldi onam doim agar bu din seningdek odamni o'zgartira olgan bo'lsa demak haq din ekan derdi meni qop qora jinoyat dunyosidan olib chiqib hidoyatga qovushtirgan allohimga hamd bo'lsin bilol hozirda o'zi kabi keyinchalik musulmon bo'lgan ingliz ayoliga uylangan ayoli bilan birga madrasada ta'lim olmoqda narkotik savdosi ichiga qanday qilib tushib qolgan edingiz olthem yashar edik oilamiz faqir bir oila edi olthem angliyaning xavfli bir rayoni bu yerda asosan ingliz bo'lmaganlar va eng xavfli gangster buyurtma bilan odam o'ldiruvchi qimorbozlar mashina o'g'rilari va narkobar yashaydi olthem jinoyatchi to'dalarning to'planadigan joyi hamdir har kuni bir janjal jinoyat politsiya bilan to'qnashuvlar bo'lib turardi hatto ingliz politsiyasi ham olthem ko'chalariga kirishga qo'rqar edi mening olthemdagi o'rtoqlarim asosan pokistonliklar edi ular ham menga o'xshagan narkoman bolalar edi kknni o'n olti yoshimda boshlagandim litseyni tugatgach bir jinoyat to'dasiga qo'shilib birga narkotik sota boshladim barbod bo'lgan hayotim bor ammo pulim ko'p edi guruhimizdagi pokistonliklar narkotikni afg'onistondan keltirishardi guruhimiz vaqt o'tib kattarib xalqaro narkotik bozoriga chiqib oldik endi angliyani ichidagina emas boshqa davlatlarga ham sota boshladik ingliz politsiyasi bir operatsiyada bizni qo'lga tushirdi guruhdan besh kishi qamoqqa kirdik amerika va ingliz qamoqxonalarida ba'zan mahkumlarning islomga qiziqib musulmon bo'lganligi haqidagi xabarlarni eshitar edik sizni ko'zingiz ham o'sha yerda ochildimi bu xabarlar to'g'ri ammo men qamoqda atigi bir oygina bo'ldim keyin chiqib ketdim jinoyat sodir qilardim ammo orqamdan iz qoldirmasdim tashqarida o'zim tanigan bir nechta narkobaron u yerda ham ko'rdim hatto bittasi musulmon bo'lgandi hayoti umuman o'zgarib ketgandi bir oy yotganimda juda ko'pchilikning qo'lida quron ko'rdim mendan katta akam ham eng xavfli gangster edi bir kishini o'ldirib uch kishini yarador qilib qamoqqa kirdi va u yerda musulmon bo'ldi ismini abdulhaq deya o'zgartirdi ammo islom bilan bog'liq hech nima meni qiziqtirmadi tezroq bu yerdan chiqib narkotik savdosini qolgan joydan davom ettirish haqida o'ylar edim narkomanlar dunyosi haqida biroz gapirib berasizmi gerain insonga boshida biroz zavq beradi ammo keyin ulkan istiroblarni olib keladi buning farqiga borgan kunim chekishni tashladim o'zim chekmay qo'ydim ammo sotar edim chekuvchi bir ikki marta olganidan keyin dunyo bilan aloqasini butunlay uzadi miyasida qanday qilib gerain topsam bo'ladi degan xayoldan boshqa dunyoga oid hech narsa bo'lmaydi faqat sotar edim dedingiz chekuvchilarning iztirobli holatlariga guvoh bo'lganingizda vijdoningiz qiynalarmidi yo'q vijdonim qiynalmasdi chunki o'sha paytlar insonga xos xususiyatlarimni yo'qotgan edim insonlarning mening nazarimda umuman qiymati yo'q edi faqat pulimni ko'paytirish haqida o'ylar edim allohimga hamdlar bo'lsinki u meni noto'g'ri tushuncha va chirkin hayot ichidan tortib olib hidoyatga ergashtirdi islomga qachon qanday qiziqib qoldingiz u vaqtlar har kuni har xil ayollar bilan maishat qilardim mashinalarning eng oxirgi markalarini minib yurardim bu hayot uzoq vaqt menga jozibali ko'rindi ammo keyinchalik ichimda bahaybat bir bo'shliq paydo bo'ldi keyin nima bo'ldi malkolm xning hayoti haqidagi kinosini ko'rib qoldim kinoning ta'siridan chiqa olmadim uning muxlisiga aylandim menda islom qora tanlilar uchun xristianlik esa oq tanlilar uchun degan fikr paydo bo'ldi chunki inglizlarni yomon ko'rar edim o'z navbatida ular ham bizni yomon ko'rardi va kamsitar edi keyin Wu Tang guruhining pop musiqalarini eshitishni odat qildim guruh a'zolari musulmonmiz deyshardi, ammo iriqchi qarashlari bor edi pokistonlik o'rtoqlarimdan biri xristianlikni tark qilib musulmon bo'lgan ahmad diydodning kasetalarini berdi bu kasetalarni eshitgach men ham xristianlikdan chiqdim keyin narkotik sotmay qo'ydingizmi yo'q sotaverdim ammo izlanishda davom etdim pokistonliklardan savollarimga javob berishlarini so'rardim ular biz musulmonmiz deyishardi yu ammo islomga doir hech qanday bilimi yo'q edi biri menga qur'on kitobini berdi-da, ol shuni ichida savollaringga javob bor dedi ilk suralardan fotiha va baqara suralarini o'qib chiqdim juda ta'sirlandim sizni ta'sirlantirgan nima edi qur'on o'qigan kishi shuni anglaydiki alloh u bilan gaplashmoqda har bir oyat bir sms edi go'yo ichimga buyuk bir qo'rquv kirdi katta katta gunohlar qilgandim quron u gunohlarimni oldimga yoyib qo'ydi keyin qo'rqqanimdan quron o'qimay qo'ydim qurondan qocha boshladim ikki yil umuman uzoqlashdim islomga qiziqishdan ham qo'rqardim qanday qilib musulmon bo'ldingiz unda bir kun pokistonlik o'rtog'imning uyida to'planib ertangi sotiladigan narkotiklarni paketlayotgan edim eshik jiringlab qoldi darhol paketlarni yashirishga tushdik keyin eshikni ochdik usmon ismli bizni umuman tanimaydigan bir yigit ekan u bizga ertaga masjidda suhbat bo'ladi o'shanga sizlarni taklif qilish uchun keldim dedi men bormayman kim borsa borsin dedim ammo usmon qattiq iltimos qildi uning so'zini yerda qoldirmaslik uchun bordim suhbatni tingladim suhbatdan keyin bundan so'ng islomdan qocha olmasligimni va musulmon bo'lishim kerakligini tushunib yetdim yana qur'on o'qiy boshladim ammo ichimdagi qo'rquv ham kattarib borardi faqat alloh gunohlarni av qiladi degan oyatlarni o'qiganimdagina de tinchlanardim musulmon bo'lishga qaror berdimu ammo hali bu ishga tayyor emasdim nima uchun chunki islom axloqiga butunlay zid bir hayot ichidaman buni qanday o'zgartiraman deb o'ylardim hech qancha vaqt o'tmadi guruhimizga hujum bo'ldi men va ikki kishidan tashqari hamma qamaldi biz ham ma'lum muddat sotmay turamiz dedik vaqtim bemalol bo'lib qolgani uchun suhbatlarga qatnay boshladim meni qiynagan savollarimga birma bir javob bir olayotgan edim nihoyat musulmon bo'ldim keyin esa tasavvufga qiziqib qoldim shayx habib bilan tanishib samoniya tariqatiga kirdim birinchi marta eshitdim shunaqa tariqat ham bormi ha yaman va afrikada mashhur bu tariqat nega endi tariqatga ehtiyoj sezdingiz juda rasvo bir hayotdan chiqib keldim ruhim kirli edi tasavvuf yordamida nafsim bilan mujodala qilishni o'rgandim tasavvuf xasta ruhimning tabibi bo'ldi va ichki dunyoyimni kashf qilishimga sabab bo'ldi qalb kasalliklarining haqiqiy shifosi ham quron va sunnat asosida yashashdir islomning qaysi jihatini sevdingiz musulmonlarning birodarlik tushunchasini sevaman birodarlik bog'i qarindoshlikdan ham ustundir musulmon bo'lganimdan keyin arabcha o'rganish uchun yamanga bordim yamanning janubida hadra mavt degan joy bor u yerning xalqi butunlay islomda yashaydi to'g'ri juda faqir ammo dillarga sodiqlikdan boshqa narsa ko'rmadim oltinchi qism sobiq missioner maysara ilmparvar mahsuloti u xristian bir missioner edi keyin musulmon bo'lib ismini maysaraga o'zgartirgan asl ismi kovita tuslin men u bilan klentondagi islom va da'vat institutida tanishgandim bu institutda asosan avval boshqa dinlarga mansub bo'lib keyinchalik islomni qabul qilganlar tahsil oladi institutda o'qish ok 4 yil bitirganlar da'vatchi bo'lib chiqadi institut talabalarining orasida eski poplar buddizm rohiblari bor edi institutning eng ahamiyatli tarafi minglarcha boshqa dinga mansub bo'lgan insonlarning islomga kirishiga sababchi bo'lishi edi quyida siz bu in institutda ishlaydigan maysara xonimning hikoyasini o'qiysiz bir missioner qanday qilib musulmon bo'ldi malayziyaning sharqidagi sandakan shahrida tug'ilganman oilamizda hamma xristian edi men ham litsey davridayoq xristianlikni yoyish uchun shiddatli tarzda harakat qiladigan katolik bir da'vatchi edim eng buyuk orzuyim dunyoda yashayotgan insonlarning hammasini iso masihga ishonib xristian bo'lishini ko'rish edi ammo alloh menga marhamat qildi haqiqatni topdim litsede, bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yilda musulmon bo'ldim bizning litseyda turli dinga mansub o'quvchilar o'qir edi bizning bir guruhimiz bor edi guruh holda litseydagi hinduizm buddizm va islomga ishongan o'quvchilarni xristian bo'lishi uchun harakat qilar edik qanday harakat atrofdagilarni xristianlashtirishning qanday yo'llarini bilasiz da'vatlarimizni sandakandagi mashhur ruhoniylar nazorati ostida olib borar edik bizga cherkovda da'vatchilik ta'limi berilardi biror kishining xristian bo'lishini xohlasak avvalo u bilan do'st bo'lib uning ishonchiga kirib olardik keyin ularni cherkovga olib borardik qolgan ishlarni ruhoniylarimiz hal qilardi xristianlikka chaqirmoqchi bo'lgan insonlarni qanday tanlar edingizlar unchalik ham dindor bo'lmagan va ikkilanishda yurganlarni tanlardik asosan buning uchun har xil bayramlar va o'yin kulgi marosimlari tashkil etar edik islomga kirish tarixingizni eshitishni xohlardim musulmon bo'lishdan avval ham islom haqida ba'zi ma'lumotlarga ega edim oxirgi baytlarda bu bilganlarimning yanglish ekanligini anglay boshladim xristian da islomni buddizm va hinduizmdan ustun kuchli ekanligini bilardim litseydagi musulmonlarni xristianlashtirish uchun jon jahdimiz bilan harakat qilardik biroq menda ularga nisbatan bir simpatiya bor edi buni hech kimga aytmasdim da'vatchi bo'lganimiz uchun injil bilan qur'onni solishtirib o'qishga majbur edik qur'onni har o'qiganimda maryam surasida ta'sirlanar edim qur'onni ilohiy kitob ekanligiga ishona boshladim yana qur'onda agar siz allohning diniga yordam bersangiz alloh ham sizga yordam beradi degan ma'noda oyat bor bu oyat hech xayolimdan ketmay qoldi keyin musulmon bo'ldingizmi litseyning oxirgi kursida edim litseyning masjidi bor edi ammo biror marta ham kirmagan edim bir kuni qani ular qanday ibodat qilar ekan deb masjidga kirdimda de, bir burchakda o'tirib kuzata boshladim sajda qilayotganlarni ko'rganimda dildan sajda qilishni istadim masjiddan chiqib to'g'ri uyga keldim ustimdan qulfladim va sajda qildim har sajdada yig'lardim ertasi kuni kamakina balidagi islom markaziga borib musulmon bo'lishim uchun menga yordam berishlarini so'radim va musulmon bo'ldim shayx basmiyning rahmon tafsirini sotib oldim tafsirni o'qib tugatganimda zehnimdagi islom bilan bog'liq hech bir savol qolmagandi oilangiz qanday qabul qildi musulmon bo'lganimni besh yil davomida oilamdan yashirib yurdim buni qanday uddaladingiz agar uyimdagilar bilsa otam meni oq qilar va uydan haydab yuborar edi 5 yil davomida ro'molimni faqatgina xonamning ichida o'radim yashirincha namoz o'qidim 5 yildan keyin buni oshkor qildim va kutganimdek bo'ldi otam xonamga bostirib kirdi da islomga oid nima bo'lsa kitoblarim ro'mollarim joy namozim hammasini to'plab yoqib yubordi men ham bu bosimga chiday olmadim va uydan chiqib ketdim kuala lumpurga kelib bir musulmon oilada yashab yurdim keyin klentondagi islom va da'vat in institutiga o'qishga kirdim in institutda to'rt yil tahsil ko'rganimdan keyin malayziyalik musulmon bir yigitga turmushga chiqdim uch nafar farzandim bor hozirda shu in institutda ishlamoqdaman siz ham xristian ham islom da'vatchisi sifatida ta'lim olgansiz bu ikki din orasidagi farqni tushuntira olasizmi islom inson hayotida hech bir bo'shliq qoldirmaydigan darajada mukammal dindir xristianlik esa bo'shliqlar bilan to'la taslis inonchi butun xristianlarning qalbidagi bir shubhadir cherkovlardagi ruhoniylarning hech biri taslis bilan bog'liq savolga javob topib bera olmaydi xristianlik uch ilohga chaqiradi islom esa yagona ilohga siz o'qigan institutni bitirganlar da'vatchi bo'lib chiqishadi siz ham da'vatchi bo'lib yetishdingiz bu faoliyatingiz davomida siz ham insonlarning islomga kirishiga sababchi bo'ldingizmi ha singillarimning hammasi musulmon bo'lishdi ota onam esa yo'q ularni ham musulmon bo'lishini juda xohlayman va ko'p duo qilaman biz boshqa dinlardagi insonlarga islomni tanishtirishimiz kerak men islomga oshiqman ramazonni sevaman ramazon bizning bir yil ichida nazoratdan chiqib ketgan nafsimizni tartibga solib qo'yadi hijobni sevaman hijob meni yomon qarashlardan qo'rayotganini his qilaman yettinchi qism o'n birinchi sentyabrda kelgan hidoyat ilmparvar mahs'uloti islom haqida izlanishlar olib borar ekanman lotin amerikasi qit'asida yashaganlar diqqatimni tortdi oxirgi yillarda islom eng ko'p yoyilgan joy lotin amerikasi bo'lib chiqdi ularni islomga bo'lgan bu katta qiziqishlarining sababini qidirdim va quyidagi xulosalarga keldim birinchi islomni bugungi kunda dunyoga hokim bo'lib turgan adolatsiz boshqaruvga qarshi isyon deb bilishadi ikkinchi ba'zilari ajdodlarimiz arablarga andalus umaviy davlatiga bog'liq deb o'ylab islomiy izlanishlar olib borishadi bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yildan keyin bu qit'ada internet vositasi ila da'vat islomiy jurnallar islom markazlarining faolligi sabab islomni qabul qilishlar ko'paygan lotin amerikalik musulmonlardan biri braziliyalik abdulloh zohiddir asl ismi kristiona letikna edi u sao paulo shahrida advokat edi modern hayotda zerikib amazon o'rmonlariga ketib qolgandim mening islomga kirishimga o'n birinchi sentyabrda yuz bergan voqea amerikadagi egzak binolarning portlashi sabab bo'lgan dedi u juda g'alati hayot hikoyangiz bor deb eshitdim o'quvchilarim bilan ham baham ko'rasizmi bu hikoyangizni ota onam minglab braziliyaliklar kabi xristian edilar iso masihning oshiqlari edi go'yo meni ham eng taqvodor masihlardan biri bo'lishimni xohlab tish tirnog'i bilan harakat qilar edilar har yakshanba ular bilan birga cherkovga borib ibodat qilardim onam iso masih haqida turli xil hikoyalar aytib berardi o'zim ham ko'p kitob o'qir edim huquq fakultetiga o'qishga kirganimdan keyin uydan uzoqlashdim Sao pauloda yashay boshladim hayotimni o'zgartirgan voqealar talabaligimda boshlandi qanday o'zgarishlar o'qishga kirishdan avval oilam bilan qishloqda yashaganim uchun shahar hayotini bilmas edim sao paulo menga dunyoda rasvo bir hayotning borligini ko'rsatib qo'ydi shaharda yashayotgan insonlar pul va taraqqiyot tarafidan qul qilib sotib olingan edi insonlar faqat manfaat uchun yashar bir birlaridan va tabiatdan uzoqlashib ketgandi universitetdagi o'rtoqlarimning hayotdan maqsadi faqat fahsh ishlar va spirtli ichimliklardan iborat edi modern va kapitalistik hayot braziliya yoshlarining tuyg'ularini o'ldirayotgandi shuning uchun ham kapitalizm va modern hayotdan nafratlanardim tungi klublar diskoteka va pulni yomon ko'rardim yoshlikning o'lishini tomosha qilardim men bir chorasini topishim kerak yo'qsa bu hayot meni ham asir qilib oladi deb o'ylardim tabiatni hayvonlarni sevar edim 1995 ming to'qqiz yuz to'qson yilda sau paulodan ketdim amazon o'rmonlaridagi matugraso degan joyga bordim u yerda yashay boshladim o'rmonda hayot qanday edi bu hududdagi insonlar umuman texnologiyadan puldan uzoqda tabiiy hayot kechirardi daryodan baliq ovlar va asalari boqishardi ular bilan birga yashash halovatli edi ular kabi yashashga harakat qilardim ovga chiqardim asalari boqar edim o'rmondagi bolalarga kapuvera darslari berardim kapuvera braziliyaliklarning kurash sport turi ham kurash ham raqsdan iborat ular bunga qiziqib qolishdi men ham jon deb o'rgatar edim o'rmonda yashagan insonlarning e'tiqodi bor edimi nimaga sig'inar edi quyoshga va daryolarga sig'inar edilar oralarida dindorlari ham bor edi ularning shahar hayoti haqida tasavvurlari bormi sizga shu haqida savol berishar edimi ha so'rar edi men ham tushuntirar edim ammo hech biri o'rmonni tark etishni xayoliga ham keltirmasdi chunki ular shahar ahli kabi behalovat emas juda baxtli insonlar edi modern hayotining bizdan tortib olgan insoniy qiymatlar ularda mavjud va hayot quvonchiga boy edilar siz kabi shahardan qochib o'rmonga joylashgan yana boshqalar ham bor edimi ha bir fizika fanlari professori bor edi u ham sao pauladan kelgandi o'rmonda necha yil yashadingiz ikki yil keyin o'rmondan ketdim nega o'rmonda halovatda edim ammo men bir din ishonch qidirayotgandim xristianlikka ishonmay qo'ygandim iso masihning ham tagri ham uning o'g'li ekanligiga o'zimni majbur qilib ham ishontira olmasdim o'rmon ahlining ishonchi ham mantiqsiz bu men istagan ishonch emasdi haqiqatni qidirib topishni xohlardim o'rmonda o'qishim uchun kitoblar yo'q faqat o'tirib tafakkur qilardim xolos haqiqatni kitoblardan qidiraman deb o'ylab sao tom das Letras degan joyga o'rnashdim kitob do'konlari bor bo'lgan boshqa kasabaga borishim uchun otda 6 soat yo'l yurishim kerak edi das Letrasda qahva ekib tirikchilik qilardim boshqa kasabaga borib kitob olib kelardim haqiqatni qidirishdan to'xtamadim to'xtovsiz tangriga yolvorardim menga haq dinni topishimga yordam berdiya injil va tavrotni bir necha marotaba o'qib chiqdim ammo men qidirayotgan narsa u kitoblarda yo'q edi qalbimda juda bezovtalik bor edi kechalari uyqum qochar duo qilardim iso masihning payg'ambar ekanligiga ishonardim hatto kabala dinni ham o'rganib chiqdim hech biri qalbimga huzur va sokinlik bera olmasdi islom bilan qanday tanishdingiz yana bir kuni otimga minib kasaba markaziga bordim kasabada insonlar xursandchilikdan raqs tushar shafyorlar tinmay signal berardi avvaliga braziliya futbol komandasi g'alaba qozongandir shuning uchun bayram qilishmoqda deb o'yladim chunki braziliyaliklar odatda dunyo kubugini olganida shunday bayram qilishardi har hafta kelib kitob olib ketadigan kitobchi tanishimdan nima bo'lyapti hamma joyda xursandchilik dedim u menga biror joyga kirib televizorga qara amerikadagi egizak binolar portlagan emish aytishlaricha buni musulmonlar qilibdi dedi bu xabar meni hayajonlantirdi chunki men ham boshqa braziliyaliklar kabi amerikadan nafratlanar edim darhol bir qahvaxonaga kirib televizordan portlash onlarini tomosha qildim go'yo amerika o'ldirgan ota bobolarimning hisobini berayotgan edi yana kitobchiga bordim kim qilibdi bu ishni dedim u musulmonlar dedi bu voqeadan avval siz hech islom va musulmonlar haqida eshitgan edingizmi ha faqat yomon narsalarni eshitgandim sao pauloda yashaganimda ham ba'zi musulmonlarni ko'rgandim yashash tarzlari oddiy braziliyaliklarnikidan farq qilmas edi kitobchidan musulmonlarning kitobi quronni qayerdan topsam bo'ladi deb so'radim u kasabadan topa olmaysan quronni belo gorizonti shahridan topishing mumkin dedi o'sha zahotiyoq otimga minib belo gorizontiga otlandim otda o'n ikki soat yo'l yurib shaharga yetib keldim bu yer olti million aholisi bo'lgan katta shahar edi uch kun bu shaharning kitobchilaridan quron qidirdim uch kundan keyin bir kitobchidan portugal tiliga qilingan tarjimasini topdim bir oy tinmay bu kitobni o'qidim menga huzur berayotgan bu kitobni hech qo'limdan tushirmasdim bir oydan keyin reodo janerodagi masjidga borib kalimai shahodat keltirib musulmon bo'ldim qur'onning nimasi sizni ta'sirlantirdi qur'on menga meni tanitdi va nima uchun yashashim kerakligini o'rgatdi men zamonaviy hayotdan qochib yurgan edim ammo qur'on menga bu hayotdan o'zimni qanday himoya qilishimni o'rgatdi islomga kirgandan keyin ham musulmonlarning yashash tarzi sizni umidsizlikka tushirdimi ha juda ko'p ular qur'onni oz o'qishadi xristian ekanligimda ruhoniylarimiz bizga sizlar injilni tushunmaysizlar faqat bir ruhoniy yordamidagina anglashingiz mumkin der edi men bilgan musulmonlar ham qur'onni sen tushunmaysan faqat bir din olimi yordamida anglashing mumkin deya qur'ondan uzoq turishar edi bu tushunchani ular xristianlikdan olganligini angladim buni atrofingizdagilar qanday qabul qilishdi onam sen aqldan ozding deya doktorga olib borishga ko'p urindi otam ham g'azablanar edi ammo vaqt o'tib fikrlari o'zgardi ayolim juda bilimli edi u ham musulmon bo'ldi islom haqida ikkita kitob yozdi lotin amerikasi o'lkalarining islomga qiziqishi oxirgi yillarda ortganidan xabarimiz bor buning sababi nimalar lotin amerikaliklar o'n birinchi sentyabrdan keyin yoppasiga islom va qur'on haqida izlanishga kirishib ketishdi braziliyada o'n birinchi sentyabrdan keyin naq uch ming kishi islomni qabul qildi islomni eng ko'p qaysi taraflarini sevdingiz islomiy birodarlikni sakkizinchi qism ruhimning ozuqasini topdim ilmparvar mahsuloti bir paytlar germaniyada mashhur musiqachi bo'lgan julia juvayriya o'ziga sovg'a qilingan kitob sababli g'alati voqealarni boshdan kechiradi bu voqealar uning islomga kirishiga sabab bo'lgan edi ungacha juliya musulmonlardan nafratlanardi nafratini quyidagicha ifodalaydi hidoyat topishimdan avval musulmonlar men uchun johil hayotdan zavq olmaydigan xu'rligini yo'qotgan insonlar edi ular nihoyatda irodasiz bo'lgani uchun doim bir yaratuvchiga ehtiyoj sezadi deb ayblar edim o'tmishda musulmonlardan shunchalik nafratlangan bu kishi yangi ism sifatida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayoli juvayriya xonim roziyallohu anhu ismini tanlagandi intervyu olar ekanman u bir necha bor ko'ziga yosh oldi juvayriya xonim bugungi kunda falastinlik bir yigitga turmushga chiqqan uning musiqasiz nihoyatda oddiy hayoti bor musulmon bo'lishga qadar kechgan hayot tarzingizni gapirib bera olasizmi nemis bir oilada katta bo'lganman otam katolik onam protestant edi otam dindor emas ammo onam kechalari ko'p duo qilar va har yakshanba kuni cherkovga qatnashni ham kanda qilmas edi bizni ham cherkovga olib borar edi u yerda rosa xursand bo'lardim payg'ambarlar hayoti haqidagi hikoyalarni eshitish menga huzur berardi cherkovda va maktablarda bizga iso masih tangrining o'g'li deb o'rgatildi ammo men buni hech qachon qabul qila olmasdim bolaligimdan beri iso alayhissalomni boshqa payg'ambarlar dovud alayhissalom va sulaymon alayhissalomlar kabi allohning bir payg'ambari ekanligiga ishonib keldim nega ishondingiz bunga bilmayman zehnim va aqlim iso alayhissalom allohning o'g'li ekanligini har doim rad qildi 14 yoshimdan keyin cherkovga borishni to'xtatdim faqat kechalari allohga duo qilar edim litseyda esa hippi falsafasi va musiqasi bilan tanishdim do'stlarimning hammasi hippi edi hippi bo'lganimdan keyin xristianlikni va duo qilishni ham tashlab yubordim chunki din ham duo ham keraksiz narsa degan qarorga kelgandim hippi falsafasi nima hippilarning yashash tarzi qanday hippi falsafasiga ko'ra istaklarga chegara qo'yilmaydi siyosat bilan shug'ullanilmaydi tabiatga sayohatga musiqa va tinch yashashga ahamiyat beriladi he falsafasi insonning hurligi uning iciddir ichingga yokasila qo'shiq kuylab hayotdan zavq oladi va mol dunyoga berilmaydi musiqiy uslubingiz mrnin uslubiga o'xshar edibob daylnledo'rnak olar edim musiqalarim falsafaga taqalar edi ko'proq hayotning siri xurlik tabiat haqida bastalar edim musiqiy bilimni londonda olganim uchun islomni ham ilk londonda tanidim siz boshida musulmonlardan nafratlanar edim dedingiz bu nafrat bilan islomga qanday kirib qoldingiz londonning stop qasabasida yashar edim bu hududda cherkov sinagogiya va masjid bor edi musulmonlar va yahudiylarni kuzatardim doim rosa xotirjam va baxtiyor insonlar edi shanba kuni yahudiylarning juma kuni musulmonlarning sevinchi yanada ortar edi kuzatuvlarim meni dinlar haqidagi izlanishlarimga boshlab keldi chunki men hali ham bir hippi edim biz hippilar doim xursandchilik bilan yashashni yoqlar edik ammo men ko'rib turgan bu insonlar hayotdan zavq olishda hippilarga qaraganda ancha baxtli va masud edilar bu xursandchilikni ularga dinlari berayotganini angladim yahudiylikka oid kitoblarni o'qiy boshladim natijada ularning dini irqchi ekanini ko'rdim irqchi va millatchilarni yomon ko'rardim shuning uchun bu din menga mos kelmadi musulmonlarni ham yomon ko'rardim shu sababli ularning diniga umuman qiziqib ham o'tirmadim musulmoncha yashashni sizga qiyin qilib ko'rsatgan narsa nimalar edi besh mahal namoz o'qishlari va ayollarning o'ranishlari ayniqsa hijobga juda mantiqsiz deb qarardim bu fikrlaringiz o'zgaribdi ko'rib turibman muslimasiz hijobdasiz bu qanday ro'y berdi bir kun london ko'chalarida ketayotgan edim ko'chaning o'rtasida miting qilayotgan bir guruh insonlarni ko'rib qoldim bu insonlar kurt edi bir nimalar deb baqirardi men esa kurtchi tushunmasdim o'sha yerdagi kitob do'koniga kirib kitobchi amakidan bular nimaga norozilik bildirishmoqda deb so'radim amaki turkiyaga turk davlatiga norozilik bildirishmoqda dedi kitobchi amaki pokistonlik edi men bilan gaplashgisi kelayotgandi mendan islom haqida biror fikring bormi deb so'radi. men ham islom xotin qizlarni haqorat qiladigan kamsitadigan insonlarning miyasini terror bilan emlaydigan din dedim sen o'ylagan narsa islom emas sen haqiqiy islomni tanishni xohlarmiding deya iznim bo'lmasa ham menga islom haqida gapira boshladi izn so'raganda javobingiz nima bo'lardi yo'q derdim tabiiy islom haqidagi fikrim qat'iy edi amakini eshitishni ham xohlamayotgandim u mendan uch daqiqangizni olaman uzr deya yana gapirishga izn oldi uch daqiqada nimalarni gapirdi islom sulaymon alayhissalom dovud alayhissalom iso alayhissalomning ham dini bo'lgan haq dindir islom haqida bir izlan butunlay boshqa bir dunyoni kashf qilasan hayotning sirini topasan dedi uni hech eshitgim kelmadi uzr rahmat xayr deya chiqdim ketdim chiqib ketayotganimda bir kitob sovg'a qildi va bir kun kerak bo'lib qolsam shu nomerda bo'laman deya telefon raqamini ham berdi uyga kelib telefon raqamni kitobning ichiga qo'yib uni javonga joylashtirdim va o'jarlik bilan o'lsam ham o'qimayman bu kitobni dedim ammo u kitob uyimga kirganidan keyin g'alati voqealar ro'y bera boshladi qanday voqea kitobning atrofida ba'zan oppoq nur halqasi paydo bo'lardi Hayolimda de bo'lyapti deb o'ylardim ammo bu xayol emas rost edi har 2-3 kunda bir bu nur halqasini ko'ra boshladim ishongim kelmayapti bir siz emas kimga aytsam ishonmasdi ammo men buni rostdan ko'rdim juda qaysar edim haliyam kitobni ochib ham ko'rmayman derdim o'zimga o'zim aksincha u kitobchi bir sehrgar bu nur halqasi sehr deb o'ylardim ikki yarim oy davom etdi bu mijodalam ammo bir kun chiday olmadim kitobni ochib o'qidim kitob go'zal edi o'qiganim sari ichimga huzur kirayotgan edi islomning haq din ekanligiga ishona boshladim islomning shartlari menga payg'ambarlarni bir biridan ajratmasdan hammasiga iymon keltirishim haqida so'zlardi bu kitob menga islom bir dengiz dinlarning hammasi bir daryo kabi bu dengizdan oqadi der edi kitobni tugatganimda ichimni buyuk bir halovat qopladi haqiqatni topgan edim ammo ba'zi savollarim bor edi pokistonlik amakiga qo'ng'iroq qildim u kishi ayoli bilan birga meni uyida qarshi oldi yuqoridagi voqeani aytib berganimda hayratlanishdi qara alloh senga naqadar yordamchi bo'lmoqda deyishdi bir oy ay davomida ayoli bilan birga menga islom haqida suhbatlar qurdi kitobning muallifi kim kitobning nomi nima edi pokistonlik mirzo tohir degan kishi yozgan musulmon bo'lishning sababi nomli kitob edi bir oyning ichida musulmon bo'lishga qaror qildingizmi ha qanday qilib qisqa vaqt ichida eski hayotdan voz kechib yangi hayot qura oldingiz qiyin bo'lmadi hippi falsafasidan savollarimga javob ololmay qolgandim islom haqida izlanish olib borar ekanman alloh qalbimni ochayotganini va meni kuzatib turganini his qilar edim keyin o'randingizmi avvallari faqat namoz o'qiganimda hijob o'rar edim keyin hijob oyatiga qiziqib o'rganib chiqdim alloh ayollarga ma'lum qiymat berganini va bizni ko'rayotganini tushunib yetdim men ham bu amirga itoat qildim o'randim islom sizni o'zgartirdimi albatta har taraflama o'zgartirdi hibilarning hayotida qonun taqiq yo'q edi axloq tushunchasi umuman yo'q narkotik chekardim musulmon kunim hammasidan voz kechdim hozir ham kuy bastalab turasizmi yo'q musiqadan ham voz kechdim nega islom musiqani ham taqiqlaydi degan fikrdamisiz bo'lishdan avval musiqani ruhim uchun bir ehtiyoj deb bilardim ichimdagi baxtsizlikdan musiqa yordamida qutulaman deb o'ylar edim ammo endi men baxtliman ruhimning ozuqasi qurondir boshqa hech nimaga ehtiyojim yo'q to'qqizinchi qism sigirlarga sig'inar edik ilmparvar mahsuloti hinduizm diniga mansub bo'lgan ekansiz u qanday din izohlaringiz haqida gapirib bera olasizmi uyimizda uchta but bor edi erkak butga otam ayol butga onam biz esa kichkina butga sig'inib sajda qilar edik otamning mashinasida ham tovus shaklida qushga o'xshagan bir but bor edi hammamiz mashinaga minishdan avval egilib u butga ta'zim qilar edik oqshom esa hamma o'zining buti qarshisida o'tirib duo qilardi onam rosa dindor edi kechalari butining qarshisida naq uch soat ibodat qilardi eng asosiy tangrimiz sigirlar edi sigirlardan qo'rqar edik chunki u tangrimiz bo'lgani uchun ko'chalarda birdan qarshimizdan sigir chiqib qolsa unga munosib hurmatni ko'rsata olmasak nima bo'ladi deya hadiksirardik sigirlar bizga sut bergani uchun bizni tuqqan onamiz emas sigirlar haqiqiy onamiz deb e'tiqod qilardik vinayka ismli eng katta sigir sanamimiz bor edi barcha sigirlarni vinayka tuqqaniga iymon keltirgan edik u paytlarda islom haqida biror ma'lumotingiz bor edimi yo'q hech nima bilmasdim islomga qanday qiziqib qoldingiz ikki yarim yil avval g'alati tushlar ko'ra boshladim va bu tushlarni takror takror ko'rardim allohim menga lutf qildi musulmon bo'ldim qanday tushlar ekan yigirma bir yoshda edim bir kun tushimda oq libos kiygan menga orqasini qilib turgan bir kishini ko'rdim u odam takbir aytdi va qo'lini bog'lab namoz o'qidi u paytda hind bo'lganim uchun u kishining nima qilayotganini tushunmagan edim ertasi kuni yana o'sha tush yana o'sha harakatlarni ko'rdim qo'rqib uyg'ondim har kun bir xil tush ko'rayotgan edim 3 kun ham shu tushni ko'rdim ertalab onamga tushlarim haqida gapirganimda onam e'tibor berma shayton kiribdida tushingga dedi keyin de. nima bo'ldi ko'chaga aylanishga chiqqandim foris ismli bir musulmon yigit bilan tanishib qoldim unga tushlarim haqida gapirdim u shom paytida uchrashaylik seni bir joyga olib boraman dedi de. u meni shom vaqtida islom markazining masjidiga olib bordi u yerda ko'pgina musulmonlarni ko'rdim hammasi bir xil tushimda ko'rgan kishining harakatlarini qilishayotgandi hayratda qoldim foris menga allohdan senga hidoyat kelmoqda dedi men hidoyatning nima ekanligini bilmasdim o'sha yerda musulmon bo'lishga qaror qildingizmi yo'q ham hayratda ham qo'rquvda edim alloh menga tushlarim orqali bir ishorat berayotganligini angladim ertasi kuni foris meni boshqa bir jamoatga olib bordi imom jamoatga yuzlanib islom haqida vaz qilardi uni tinglar ekanman bizning sigirlar va sanamlarga sig'inib yurishimizni bir ahmoqlik ekanligini o'ylab uyalib ketdim vaz tugashi bilan forisga musulmon bo'lmoqchiman dedim u meni imomning oldiga olib bordi kalimai shahodat keltirib musulmon bo'ldim hamma meni quchoqlab tabriklay boshladi eski dindan birdan voz kechdingiz shu qadar oson bo'ldimi mening oilamdagilar eng taqvodor hindlar edi hinduizmdagi ibodat shakllarini sog'lom aql qabul qilmasligining farqiga borib yurgandim o'zi faqat atrof muhitdagilardan hadiksirab fikrimni tilimga chiqara olmasdim insonlar bir dinga iymon keltirishi uchun u din haqida ko'p ma'lumotga ega bo'lishi shart emas deb o'ylayman qalbimning sadosiga quloq soldim va eng qisqa fursat ichida qalbim mendan musulmon bo'lishimni istadi oilangizdagilar buni qanday qabul qildi musulmon bo'lganligimni 2,5 yil oilamdan yashirib yurdim hindlar juda mutaassib insonlar ayniqsa onam hech ham kechirmaydi islom sizning hayotingizni o'zgartirdimi albatta foris menga tahorat va namozni o'rgatdi musulmonlar bir oilaning a'zolari kabi bir birini yaxshi ko'rar ekan men ham o'zimni ular bilan birga bo'lganimda haqiqiy oilam ichida kabi his qilardim islom va da'vat institutiga qanday o'qishga kirdingiz musulmon bo'lganimdan keyin islomni chuqur o'rganishni orzu qilib polang pinangdagi islom markaziga bordim ularga maqsadimni aytdim hinduizm dinidagi yoshlarga islomni anglatishni xohlayman ammo o'zim hali yaxshi bilmayman dedim ular ham meni klentondagi islom va da'vat in institutiga o'qishga jo'natishdi oilangizdagilar bunga qarshilik qilmadimi malayziyaga ketishdan avval pulanpinangdagi bir futbol komandasida futbolchi edim futbol maktabida o'qigandim oilamdagilarga kuala lumpurdagi hind futbol komandasi fusaga transfer bo'ldim dedim oilam hozir meni kuala lumpurda futbol o'ynamoqda deb o'ylashadi de. ularga haqiqatni qachon aytmoqchisiz shu yil aytishni mo'ljallab turibman chunki ularning albatta hujumlari bo'ladi bu hujumlarga sabr qilishim uchun iymonim kuchli bo'lishi kerak edi uch yil bo'lmoqda dinimni o'zgartirganimga ularga haqiqatni oshkor qilish uchun o'zimni endi endi hozir his qilmoqdaman islomning qaysi jihatlarini sevdingiz islomni o'rganganim sari unga nisbatan mehrim va qiziqishim ortdi In institutda islom fiqhini o'rgandim arabcha o'rgandim islomning tahoratli bo'l qul haqqini yema qo'shni haqqiga rioya qil yolg'ondan qoch qalblarni og'ritma kabi amirlarini yaxshi ko'raman hindistonlik kartik murgasan ikki yarim yil avval musulmon bo'lib ismini muhammad deya o'zgartirgan edi o'ninchi qism musulmonlar mening jon jigarimdir Ilm parvar mahsuloti urush muxbiri sifatida afg'onistonga jo'natilgan angliyalik mashhur jurnalist anni ridli 2001 yilda Taliban qo'liga asir tushib qolgan edi butun dunyo ommaviy axborot vositalarida 11 kun davomida bu voqea kun tartibidan tushmagan hamma joy uning iskanja ko'rganligi unga tajovuz qilinganligi haqidagi xabarlarga to'lib toshgandi ammo u ozod bo'lganidan keyin boshqacha intervyu berdi intervyusida ommaviy axborot vositalarining bu xabarlarining hammasini yolg'onga chiqarib qo'ydi keyinchalik u hijobga kirdi namoz o'qiy boshladi musulmon bo'ldi siz o'n bir kun davomida asir olingan edingiz sizga chindan ham zulm qilishdimi qat'iy tarzda yo'q deya olaman qanday muomala qilishgandi o'zi nihoyatda insoniy munosabatda bo'lishdi amerikani emas tolibonning qo'liga tushganimdan allohga shukurlar qilaman chunki men asir emas o'n bir kun musofir bo'ldim ular menga juda yaxshi munosabatda bo'lishgandi o'sha yaxshi munosabat sabab islomga qiziqib qoldim musulmon bo'lishga qanday qaror qildingiz londonga kelganimdan keyin 30 oy davomida to'xtovsiz islom haqida izlanish olib bordim hayajondan joyimda tura olmasdim ayniqsa hadislar yuragimga buyuk bir halovat solgan edi qur'onni o'qib tugatgan kunim musulmon bo'ldim ismingizni ham o'zgartirdingizmi ha ammo u ismni aytmay qo'ya qolay nega chunki u yangi ismga hali o'zimni munosib ko'rmayman qachon loyiq bo'lsa o'shanda aytaman musulmonlar juda yaxshi ko'radigan ayolning ismi u ism oilangiz qarshilik qildimi bu qarorga hamma hayratga tushdi chunki yevropada insonlarning zehniyatiga islomga qarshi yomon bir parda qo'yib qo'yilgan bu pardani albatta yirtishimiz kerak islomning qalblarga beradigan huzuriga eng ko'p yevropaliklar muhtoj chunki yevropa buyuk bir ma'naviy cho'kish ichidadir musulmon bo'lish bilanoq hijob o'rabsiz ha buni alloh istaydi biz qachonki allohning istagini amalga oshirsakgina baxtli bo'lamiz musulmon bo'lgach hajga bordim millionlarcha hijobli ayollarni bir joyda ko'rish meni hayajonga soldi har biri mening singlim opam onam kabi edi go'yo turkiyada hozir litsey va universitetlarda hijob o'rash taqiqlangan bunga nima deysiz turkiya desa hammamizning ko'z o'ngimizga ge, musulmonlar keladi shunday bir mamlakatda hijobning taqiqlanishi juda tushunarsiz hol turkiyadagi musulmonlarga bir so'zingiz bormi mujodala qilinglar bu yo'lda allohga ishonib yordamni undan kutinglar chunki u mo'minlarni eshitib qo'riydigan zotdir alloh zafarni faqat mujodala qilganga beradi bilasiz yevropa islomni ayollarga zulm qiladigan ularni kamsitadigan din deya tanitadi mening payg'ambarim sallallohu alayhi vasallam jannat onalarning oyoqlari ostida deydi yevropaning nima deyishini ahamiyati yo'q erkaklarga esa sizlarning eng karamli bo'lganingiz ayollarga yaxshi muomala qilganingiz deydi g'arb ommaviy axborot vositalarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni karikatura qilishlariga munosabatingiz bu meni nihoyatda xafa qiladi va g'azablantiradi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning musulmonlar qalbidagi qiymatini g'arb qayoqdan ham bilsin aslida ularni harakatlantirib qo'ygan narsa ham shu payg'ambarimiz sallalohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatimiz chunki g'arbda islomga bo'lgan qiziqish ortmoqda siz butun dunyo taniydigan jurnalistsiz islomga kirish hikoyangiz ham shunga mos bo'libdi musulmonlarga so'nggi so'zi nima bo'lishi mumkin musulmonman degan har kim mening jon jigarimdir islomga qarshi bo'layotgan qarshiliklarga jim qarab turmayman doim boykot qilaylik o'n birinchi qism taksida hidoyat topdim ilmparvar mahsuloti xristianlikdan uzoqlashish sababini tushuntira olasizmi avvaliga xristianlikdagi taslis ishonchi meni shubhaga solib qo'ygandi keyin esa xristian poplarining vaqtida cho'qintirilmagan bolalar jahannamga tushadi deyishlari meni qo'rqita boshladi tangri deganlari shunday ham adolatsiz bo'lishi mumkinmi mü? derdim cherkovga qatnashni to'xtatib qo'ydim u paytlar musulmonlar va islom haqida nimalar bilardingiz litseyda o'qiganimda cherkovga borib turardim musulmonlar haqida ham o'shanda ruhoniylardan eshitgandim ular doim musulmonlarni yomonlashardi musulmonlar dunyoyimiz uchun eng katta tahlika der edi musulmonlardan nafratlanar edim litseydagi musulmon bolalar bilan o'rtoq bo'lishga ham qo'rqardim musulmon bo'lishdan oldingi yashash tarzingiz qanday edi hech qachon narkotik alkogol ichmadim zino qilmadim bularga hayotimdan joy bermadim yaqinlarim ham meni yaxshi inson sifatida tanir edi cherkovni tark etdim hayotimda ma'no yo'q edi nega yashayapmiz o'zi deya o'zimdan o'zim uzum doim so'rardim islomga kirishingizga nima sabab bo'ldi ota onam frankfurtning shimolidagi bir qishloqda yashar edi bir yakshanba kuni ona, ota onamning ziyoratiga ketayotgandim bekatga -ke kelganimda avtobus ketib qolgan ekan duch kelgan mashinaga qo'l ko'tardim bir mashina oldimga kelib to'xtadi va meni ichkariga taklif qildi haydovchi turk edi ismi dovud ekan ota onamning qishlogiga yaqin joyda uyi bo'lib dam olish kunlari o'sha yerda bo'lar ekan dovud bilan suhbatlashib ketdik o'zgacha bir inson bilan tanishganimni his qilib turardim u meni onamning uyigacha olib borib qo'ydi ketayotganida telefon raqami va manzilini ham berib ketdi yana uchrashishga kelishib xayrlashdik dovud juda yaxshi inson edi uning musulmon bo'lib chiqishini xayolimga ham keltirmagan edim chunki u mening tasavvurimdagi musulmonlarga hech ham o'xshamayotgan edi keyin nima bo'ldi ertasi kuni men u bergan manzilga bordim suhbat qurdik bir payt u mendan izn so'rab suhbatni to'xtatdi va namoz o'qib oldi uning musulmon ekanligini ko'rib hayratlandim u ruhoniylarimiz bizga anglatgan musulmonlarga o'xshamasdi namoz o'qishini kuzatdim u juda sokin va huzurli edi hayratimni yashira olmadim dovudga tasavvurimdagi musulmonlardan so'z ochdim u xohlasang boshqa musulmonlar bilan ham tanishtiray seni musulmonlarning yomon insonlar emasligini o'z ko'zing bilan ko'r dedi men ham mayli dedim ertasi kuni frankfurtdan bir masjidga bordik masjidda arab turk afrikalik osiyoliklarni va nemislarni ko'rdim hammasi allohga sajda qilardi odatda nemislar boshqa millatlarni kamsitishadi va nemis bo'lmaganlar bilan bir joyda o'tirmaydi ammo men ko'rayotgan bu nemis musulmonlar boshqa millatlarni yaxshi ko'rib xush tutayotgan edi menga ta'sir qilgan yana bir narsa azon ovozi bo'ldi o'sha paytlar sababi ma'lum bo'lmagan bir bosh og'rig'iga yo'liqqandim azon ovozini eshitganimda bosh og'rig'im ketardi ruhoniylarimiz ta'riflaydigan musulmonlar qayerga ketdi men ko'rib turgan bu musulmonlar bir biriga yaxshilik qilishdan yaxshi muomala qilishdan zavq olmoqdaku har safar masjidga borganimda yanada yaxshi ko'rib qolayotgan edim men ularni dovud uch to'rtta kitob berdi hammasini o'qidim eng oxirida u meni quron bilan tanishtirdi qur'on o'qir ekanman ta'rifi yo'q bir tuyg'u ichida qoldim qanday tuyg'u ikki haftada qur'onning nemischa tarjimasini o'qib tugatdim keyin musulmon bo'ldim bunga eng ko'p sevingan dovud bo'ldi chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sen sababli bir kishining hidoyat topishi sen uchun qizil tuyalardan da yaxshiroqdir degan ekanlar qur'onning ta'siri haqida gapirmadingiz bir kitobni ikki marta o'qigandan keyin boshqa o'qiy olmaysiz to'g'rimi ammo qur'onni har o'qiganimda menga yangi yangi eshiklar ochildi qur'on o'qiganimda kecha va bugunning orasidagi farqni yo'qotib qo'yardim islom sizning hayotingizga nimalar qo'shdi islom menga so'ngsiz ishonch tuyg'usini berdi yaxshilik ham yomonlik ham allohdandir shuning uchun kelajakda menga bir yomonlik kelsa hech qo'rqmayman bu dunyoga oxiratga erishish uchun bir vosita deb qarayman islom mening hayotimga ma'no berdi insonlar bu hayotda oldilariga katta katta maqsadlar qo'yadilar bu orzularim amalga oshgan kuni baxtli bo'laman deb o'ylaydi ammo bu baxt o'tkinchi abadiysi oxiratdadir musulmonlarning bugungi ahvoliga qanday baho berasiz bugun islom va musulmonlar orasida bir jar bor islom ilk nozil bo'lgan zamonlarda bu jar yo'q edi musulmon tujjorlar boshqa mamlakatlarga borar ularning axloqi va rostgo'yligini ko'rib minglab g'ayridinlar islomga kirar edi shu sabab islom osiyo va afrikani zabt qilgan edi agar islom butun dunyoni zabt qilishini istasak islom bilan iymonimiz orasidagi u jarni ko'mib tashlashimiz kerak o'n ikkinchi qism jobir ilmparvar mahsuloti bir dona ham masjidi bo'lmagan mamlakatlar bor bilasiz a yunoniston armaniston kabi georgiy vartisian ham asli arman ammo fransiyada tug'ilib o'sgan hozir esa georgiy emas jobir u jobir marokashda bir qishloqda musulmonlar orasida bir oy yashashiga to'g'ri keladi ramazon oyi edi o'zim xristian bo'lishimga qaramasdan marokashdagi musulmonlarga hurmatsizlik qilmay deb men ham bir oy ro'za tutdim ro'za va ramazon menga buyuk bir kuch berdi bir oy davomida islom haqida izlandim izlanishlarim natijasida musulmon bo'ldim deydi u jobirni zavq bilan tingladim musulmon bo'lishdan avval xristian edingizmi ota onam kabi men ham xristian edim haftada bir kun hammamiz cherkovga borib marosimlarga qatnashib ibodat qilardik o'n uch yoshimda o'z xohishim bilan parijdagi bir cherkovga qarashli maktabga yozildim ikki yil davomida u yerda tahsil oldim hali bola ekansiz cherkovga bog'liq maktabda tahsil olishning sababi nima edi sportga qatnashishni yaxshi ko'rardim parijdagi cherkovlarning hammasida futbol va sport klublari bor edi meni cherkov maktabiga qayt qildiring deya otamdan o'zim iltimos qilgan edim ikki yildan keyin bu maktabdan qochib ketibsiz ma'lum bir vaqtdan keyin maktabda zerika boshladim o'z ixtiyorimiz bilan hech nima qila olmasdik erkimiz qo'limizda emasdi bu meni zeriktirdi u yerdan ketib o'n besh yoshimda elektrotexnikaga ixtisoslashgan bir maktabga o'tdim u maktabdagi o'smirlarning ko'pi kokain qabul qilardi men ham kokainni boshladim narkotik meni juda yomon hayotga olib kirdi hayotimda ma'no yo'q tezroq o'lib ketishni xohlar edim bir necha marta o'z jonimga qasd qildim olti yil davomida juda yomon kunlarni boshimdan kechirdim narkotikdan qutulishni xohlardim buning uchun o'rtoqlarimni o'zgartirishim kerak edi fransiyadan ketib angliyaga joylashdim pitsa sotuvchi restoranga ishga kirdim bo'sh vaqtimda cherkovga ham qatnardim cherkovdagi va'zlar yordamida narkotikdan qutuldim musulmonlardan o'rtoqlaringiz yo'q edimi islom haqida nimalar bilar edingiz islom haqida ko'p narsa bilmas edim biri marokashlik biri jazoirlik ikkita o'rtog'im bor edi jazoirlik dindor emasdi ammo marokashlik muhammad juda dindor edi islomga kirish hikoyangizni eshitsak bo'ladimi o'sha paytda ispaniyalik bir qizni sevar edim u bilan birga e, ispaniyaga borgandim u yerda uch hafta qoldim men ispaniyadaligimda marokashlik muhammad qo'ng'iroq qilib mamlakatiga taklif qildi qiz ispaniyada oilasining yonida qoldi men marokashga ketdim muhammad marokashning chekka bir qishlog'idan angliyaga ge kelgan edi muhammadning qishlog'iga bordik ramazon oyi edi qishloqda hamma yoppasiga ro'za tutdi men ham ularning e'tiqodiga hurmat ko'rsatib ro'za tutdim musulmon emassiz ammo ro'za tutdingiz ha ularni yaxshi ko'rib qoldim o'zim musulmon bo'lmasam ham ibodatlarga hurmat ko'rsatib ro'za tutishim kerak deb o'yladim ramazonda qishloqdagi muhit o'zgardi hamma xursand go'yo har kuni bir bayram edi muhammad bilan masjidga borar edik u namoz o'qirdi men bir burchakda o'tirib tafakkurga berilar edim masjidda qalbim halovatda bo'lardi ro'za tutish ham menga zo'r zavq berayotgandi islomni yaxshi tanish uchun kitoblar o'qiy boshladim ramazondagi bayramlar insonlarning o'zgarib qolishi meni hayratga solib qo'ydi ramazondan keyin angliyaga qaytib keldim islomga qiziqishim yanada ortdi bir kun internetga islom nima deya qidiruv berdim qarshimga bir maqola chiqdi maqolada iso masih olib kelgan dinning davomi islomdir musulmonlar o'zlaridan avval kelgan dinlarni tasdiqlaydi va haq din deb iymon keltiradi deyilgandi bu meni o'ylantirib qo'ydi islomning xristianlikka qaraganda kuchli din ekanligiga ishona boshladim musulmon bo'lishingizda qur'onning ta'siri bo'ldimi avval doim injil o'qib yurardim injil inson hayotini tanimaydi injilda faqat qissalar bor insonlarga biror cheklov qonun qo'ymaydi qur'on esa insonni taniydigan zaifliklarini oshkor qilgan unga cheklov va qonunlar taklif qilgan kitobdir bu xulosalarim meni ta'sirlantirdi albatta ammo dinimni o'zgartirishim juda qiyin bo'ldi har doim qatnaydiganim cherkovning popi bir kun islom va musulmonlar haqida vaz qildi vazida cherkovdagilarga musulmonlar dunyoning eng yomon insonlaridir shunga qaramasdan yevropada islomning tez yoyilib ketayotganiga bir nima deya olmayman dedi men ham o'rnimdan turib musulmonlarni juda yaxshi taniyman ular yomon insonlar emas jamoatga noto'g'ri tasavvur bermoqdasiz dedim pop men bilan tortisha boshladi cherkovdan chiqib ketdim bu orada muhammad qo'ng'iroq qilib ramazonning boshlanganiga besh kun bo'ldi bu yil ham ro'za tutasanmi dedi men ham yana musulmonlar kabi ro'za tutmoqchiman dedim haliyam musulmon emas edingiz shundaymi ha ammo ko'p o'tmadi muhammad bilan masjidga borib musulmon bo'ldim islomdagi ibodat shakllariga qanday ma'no bera olasiz besh mahal namoz sizni har doim olloh bilan birga ekanligingizni ta'minlaydi namozda inson olloh qarshisida egiladi bu bir huzur bulog'idir oilangiz qanday qabul qildi boshida yashirib yurdim keyin ukalarimga aytdim hammasi hayratlandi otam menga hech nima seni islom qadar o'zgartira olmagan edi dedi ukam ham musulmon bo'ldi ikki hafta avval otam qo'ng'iroq qilib musulmon bo'lishga qaror qilganligini aytib qoldi siz ikki jamoat ikki din orasida yashadingiz kuzatuvlaringiz xulosasi qanday musulmonlar ikrom sohibidirlar yevropa madaniyati insonga faqat hudbinlikni o'zidan boshqa hech kim haqida qayg'urmaslikni o'rgatadi bugungi musulmonlarga beradigan bahoyingiz musulmon bir oilada tug'ilganlar islomni yaxshi biladi ammo islomda yashamaydi keyinchalik musulmon bo'lganlar esa islom haqida ko'p narsa bilmaydi ammo islomda yashash uchun jonini beradi fransuzlarning ko'pi musulmonlardan qo'rqadi buning sababchisi ommaviy axborot vositalaridir to'xtovsiz islomni yomon ko'rsatadigan yoyinlar e'lon qilinadi shunga qaramasdan fransiyada islom yoyilmoqda adam Oskusa jannatga taklifnoma 13 uchinchi qism eski leyko yangi laylo ilmparvar mahsuloti islomga qiziqish ortib borayotgan davlatlardan biri yaponiyadir zakovatli va mehnatkash insonlar mamlakati sifatida tanilgan yaponiyada islom markazlari va masjidlar ko'paymoqda leyko xonim yapon yoshlaridan biri u halovatni islomdan topgan urdun va turkiyaga sayohat qilgan leko sayohatlaridan keyin musulmon bo'lishga qaror qilib ismini laylo deb o'zgartirgan musulmon bo'lgan kunim hijobga kirdim hijobli ekanligimda allohim menga mehr shafqatini yanada orttirayotganini his qilaman deydi laylo laylo qanday sharoitda ulg'aydingiz xerosimada tug'ilib o'sganman oilam va atrofimdagilarning hammasi buddist edilar uyimizda buddaning haykali bor edi hammamiz egilib unga sajdada qilar edik xos kunlarimiz bo'lardi u kunlarda pishiriqlar pishirardik meva va ovqatlar tayyorlab buddaning oldiga qo'yar edik unga ikrom qilardik buddaning ruhi biz ikrom qilgan yeguliklardan kelib yeydi deb ishonar edik keyinchalik buddaning nimasi sizni bezovta qila boshladi qalbim bundan keyin buddani xohlamay qo'ydi buddaga sajda qilganimda huzur topish o'rniga iztirob torta boshladim menimcha fitratim buddaga qilayotgan sajdalarimni qabul qilmayotgan edi buni onam ham sezardi bir kun onam menga sen buddaning g'azabiga gə uchrading shekilli dedi litseyda o'qiganingizda islom va musulmonlar haqida biror ma'lumotga ega edingizmi deyarli hech narsa bilmasdim maktab darsliklarida də juda qisqa ma'lumotlar bor edi bir nechta hujjatli film ko'rgandim xolos buddistlarning hammasi musulmonlarni ahmoq va kofirlar deb e'tiqod qilishadi men ham shunday fikrda edim islomgacha bo'lgan hayot hikoyangizni eshitishni xohlardim litseyni tugatib tokioga keldim u yerda bir tekstil shirkatida ishlay boshladim tokioda ekanligimda tonggacha uxlamas miyam savollarga to'lib ketar edi qanday savollar mendan avval onamning 3 farzandi onamning qornida o'lib qolgan ekan nega ular o'ldida men yashayapman nega dunyoga keldik o'limdan keyin ham hayot bormi hayotning ma'nosi nima kabi savollar buddizmdan butunlay sovdim. ularning ibodatlari va falsafasi behudalikdan boshqa narsa emasdi yapon jamiyatiga qarayman insonlar mashina kabi ishlaydi konveyerdan farqi yo'q jonli borliqlar xolos bularning maqsadi nima inson faqat ishlash uchungina yaratildimi savollarim shunday ko'paydiki jinni bo'lib qolayozgandim keyin biroz dam olish uchun mehnat ta'tiliga chiqdim sayohatga chiqishni rejalashtirdim hamkasblarim odatda ta'tillarini yevropada amerika fransiyada o'tkazishar edi men esa sharqqa qiziqib qoldim internetdan surishtirdim arab o'lkalari diqqatimni tortdi chunki yaponiyaliklar yevropani yaxshi biladi ammo sharq haqida ko'p narsa bilishmaydi men ham bir turizm shirkati bilan urdunga ketdim hayotimda ilk marta u yerda azon ovozini eshitgan edim har azonda yuragim faraxlanar edi har bir namoz vaqtini kutadigan va masjid hovlisida o'tirib azon eshitadigan bo'ldim men nafis san'atlar xossatan miniatura chizish bilan shug'ullangan edim masjidlardagi yozuvlar diqqatimni tortdi peshtoqidagi yozuvlarni o'qigim kelardi arab yozuvlarini sevib qoldim tokioga kelishim bilan arab tili kursiga yozildim arab tili esa meni islom bilan bog'liq ma'lumotlarga olib keldi oradan bir yil o'tib turkiyaga sayohat qildim istanbul bursa qaysari kunyani kezdim bu sayohatlarim davomida faqat masjidlarga borardim masjiddan chiqqim kelmasdi u yerga kirganimda yuragim faraxlarga to'lar edi ayniqsa qaysari va kunyadagi turklar biz sayyohlarga juda yaxshi munosabatda bo'lishardi hatto uylariga taklif qilib bizni mehmon qilishardi bu meni hayratga solib qo'ydi chunki yaponiyada bu ishni hech kim qilmaydi turklarning bu tabiati mening islomga bo'lgan qiziqishimni yanada orttirdi yaponiyaga qaytgandan keyin nima qildingiz yaponiyaga kelib qur'onning yaponcha tarjimasini o'qiy boshladim qur'on zehnimdagi savollarning hammasiga javob bera boshladi u menga hayotning ma'nosini topib berdi va bu dunyoga nega kelganimning javobini aytdi koinot haqidagi oyatlardan juda ta'sirlandim ikki haftada qur'onni o'qib tugatdim keyin musulmon bo'lishga ahd qildingizmi yo'q islomning haq din ekanligini anglagan bo'lsam ham darrov musulmon bo'lishga qaror qilmadim nega o'zimni hali tayyor his qilmayotgandim chunki musulmon bo'lgandan keyin yangi hayot boshlanadi eski ko'nikmalardan birdan voz kecha olmayman degan hadigim bor edi izlanishlarim ortdi hadis kitoblarini o'qiy boshladim hadislar meni tarbiya qilayotgandi eski ko'nikmalarimni sekin sekin hayotimdan chiqara boshlagandim olti oydan keyin tokiodagi bir islom markaziga borib iymon keltirdim qachon hijobga kirdingiz iymon keltirgan zahotim hijobga kirdim ertasi kuni hijob o'rab ishga bordim shirkat mudiri bu kiyimda ishlay olmaysan dedi men ham ishdan ketdim ishsiz qolibsiz xafa bo'lgandirsiz yo'q chunki qalbimda allohga nisbatan ulkan bir iymonim bor edi unga tavakkul qildim u meni yolg'iz tashlab qo'yarmidi boshqa bir shirkatga ishga kirdim ular hatto hijobimga ijobiy qarashdi hijobning sizni hayotingizdagi o'rni qanday hijobim mening hamma narsam musulmonman degan har bir qiz hijob o'rashi kerak muslima qizlarimizning hijobga befarqligini ko'rib ba'zan xafa bo'lib ketaman va yig'layman yaponlarning islomga qiziqishi qay holatda har kuni yaponiyada besh kishi islomni qabul qilmoqda ikkita o'rtog'imning musulmon bo'lishiga sababchi bo'ldim birining ismi oyat ikkinchisining ismi zakiya yaponlarning islomni yaxshi biladigan musulmonlarga ehtiyoji bor hozir turkiyada arabcha o'rganmoqdaman yaponiyaga qaytib millatimga islomni anglatishni orzu qilaman o'n to'rtinchi qism fath surasi hushimni oldi ilmparvar mahsuloti avval pop bo'lgan keyin esa islomga kirgan musoning hikoyasini eshitganimda yig'lagan edim menimcha siz ham buni o'qisangiz yig'laysiz muso braziliyalik islomdan avvalgi ismi moyes aliveriya edi u to'qqiz yillik oliy poplik maktabini tugatgan pop bo'lish qiyin ekan siz qiynalmadingizmi ota onam taqvodor bir katolik edilar meni kuba shahridagi sangusal kollejida o'qitishdi aslida ular xohlagani uchun pop bo'lishga rozi bo'lgandim sangusal qanday kollej u yerda kimlar tahsil oladi shaharning eng boy oilalari bolalarini bu kollejda o'qitishadi kollejda o'qish to'qqiz yil davom etadi tugatganlargina pop bo'lishi mumkin braziliyaning eng obro'li poplar maktabi edi sangusal u yerda ilohiyot tarix fizika kimyo matematika adabiyot pedagogika va chet tili o'rgatiladi men ham a'loga tugatib kubadagi bir cherkovga pop bo'ldim poplar maktablarida islom haqida ham ma'lumotlar beriladimi bu oliy maktabning o'qituvchilari bizga islomni tanitar ekan islom arablarga tushgan din qur'onning ba'zi bo'limlari injil va tavrotdan o'g'irlangan muhammad sallallohu alayhi vasallam bir xotinbos degan ma'lumotlarni berar edi men ham tabiiy islom haqida yuqoridagi fikrda edim qanday qilib musulmon bo'lib qoldingiz otam bir kun menga livanlik bir musulmon o'rtog'im bor shuni avval islomdan uzoqlashtirib keyin xristianlashtirishimiz kerak deb qoldi otam bilan birga livanlik muhammadning uyiga mehmonga bordik u ellik yoshlardagi go'zal yuzli bir inson edi oliy poplar maktabidagi o'qituvchilarim ta'riflagan musulmonlarga o'xshamas edi men uni islomdan uzoqlashtirib keyin xristian qilishimga qat'iy ishonar edim muhammadga javob berishi qiyin bo'lgan savollar berdim qanday savollar islom dunyosi nega qoloq muhammad sollallohu alayhi vasallam nega ko'p xotin olgan kabi savollar edi levanlik muhammad savollarimga meni lol qoldirib javob berdi boshqa savollarimizga ham qoyil maqom javoblar bergach u bizga savol berdi xristianlikni mendan ham yaxshi biladigan nihoyatda ilmli inson edi u men ham uning savollariga javob berdim ammo taslisga kelganida tutildim qoldim chunki taslis e'tiqodiga o'zim ham javob topa olmagan edim suhbatimiz olti soat davom etdi suhbat oxirida u qur'on o'qisam eshitasizlarmi deb so'radi biz ham mayli dedik u qur'on o'qishni boshlaganida meni shiddatli titroq bosdi butun vujudimni huzur qopladi va sekin sekin titrab hushimdan ketib qoldim o'zimga kelganimda sen nimani o'qiding deb so'radim u fath surasini o'qidim dedi uni yana o'qi dedim otam ham u ham mening hushimdan ketib qolganimni ko'rib qo'rqib ketgan edi muhammad bu safar o'qishdan bosh tortdi ammo men qattiq iltimos qildim o'qimasang hech qayerga ketmayman dedim keyin u rozi bo'ldi takror fath surasini o'qidi o'qishni boshlashim bilan yana vujudimni huzur qopladi yana titray boshladim va hushimdan ketib qoldim yuragimni kimdir yuvayotgandek edi go'yo o'zimga kelganimda kasalxonada edim doktor menga uyga ketishimga izn bermadi ikki kun u yerda yotdim ichimda ulkan bir huzur bor edi tinmay fath surasini eshitgim kelardi ammo otam boshqa eshitmaysan deb izn bermadi kasalxonadan chiqishim bilan qur'on tarjimasini sotib oldim o'qir ekanman har bir suradan ta'sirlanar edim bu kitobning alloh tomonidan indirilganligiga ishongandim bir necha kundan keyin cherkovga bordim bosh ruhoniydan islom haqidagi fikrini so'radim u islom fanatik terroristlarning dini dedi keyingi kunlarda ham tortishuvlarimiz davom etdi cherkovdan uyga kelib quron o'qirdim bir oydan keyin kubadagi bir masjidga borib musulmon bo'ldim buni cherkovdagi jamoat qanday qabul qildi cherkovdagi poplar mendagi o'zgarishlarni, islomga qiziqib qolganimni ko'rib musulmon bo'lishimni kutishayotgan edi shuning uchun oldindan livanlik muhammad tarafdan sehr qilindi deya shov qilib bo'lishgandi ular otamga o'g'ling aqldan ozdi ruhiy kasallar shifoxonasiga yotqiz deya bosim o'tkazishdi otam buni qabul qilmadi cherkov ham meni kofir deb e'lon qildi din o'zgartirish qiyin ishdir ayniqsa bir pop uchun shunday emasmi ha juda qiyin bir umr ishongan narsalaringizdan voz kechib o'zingizga yangi bir dunyo tanlaysiz atrofingizdagi yaqinlaringiz sizni tashlab ketadi kofir va ahmoq deya ayblashadi faqat alloh menga shunday kuchli iymon berdiki hech nimani to'siq deb o'ylaganim yo'q to'xtovsiz ollohga hamd aytaman buning uchun xristianlikni yaxshi bilgan pop sifatida ikki dinning o'ziga xos farqlari nimalar deb o'ylaysiz islom inson fitratiga mos dindir musulmon bo'lganimdan keyin buni yanada teran angladim xristianlik poplar va ruhoniylarga uylanishni taqiqlaydi ammo olloh insonni qarshi jinsga moyil qilib yaratgan inson fitratidagi bu istakka to'siq qo'yilsa ko'p axloqsizliklar yuzaga keladi bugungi kunda poplar tomonidan sodir etilgan jinsiy tajovuzlar sharmandalik darajasiga chiqqan cherkovlardagi bachchabozlik voqealari ommaviy axborot vositalariga sezdirilmaydi islom insonning hayotida bo'shliq qoldirmaydi sizni qiynagan har qanday savolning javobini qur'on va sunnatdan topa olasiz xristianlikda esa hech bir xristian taslisni izohlab bera olmaydi hazrat odamdan beri kelgan dinlarning hammasi alloh yagona deydi xristianlik esa tangri uchta deydi nega kishi ishonishi mumkin bu yolg'onga dinlar aro muloqot degan loyihalarga munosabatingiz qanday buning imkoni yo'q chunki islom haq din qolgan dinlar botildir haq va botilning orasida qanday muloqot bo'lishi mumkin vatikan oxirgi paytlarda dinlar aro muloqot ishlariga ko'p ahamiyat bermoqda musulmon din olimlari vositasida dinlar aro muloqot majlislari bo'lib o'tmoqda sizning fikringizcha vatikanning bu ishlardan maqsadi nima mə? vatikan bu ishlari bilan islomning yoyilishining oldini olmoqchi chunki insonlar islomning boshqa dinlardan farqli ekanligini anglamoqda va musulmon bo'lishmoqda bu ketishda işte, islom bir yuz ellik yildan keyin butun yevropani egallaydi angliya ichki ishlar vaziri jak roy smit bbcga bergan intervyusida o'n birinchi sentyabr voqealaridan keyin birgina angliyada to'rt yuz ming kishi musulmon bo'ldi bu voqeadan keyin islom yevropada zudlik bilan yoyilmoqda dedi lotin amerika davlatlarida esa islomni qabul qilish yuz foizga ortgan islom bilan terrorni bir joyda jam qilishlariga qaramasdan nega insonlar musulmon bo'lishni tanlashmoqda olloh qur'onda sizni yomonlik deganingizda yaxshilik yaxshilik deganingizda yomonlik bordir deydi yevropa ommaviy axborot vositalarida musulmonni terrorist sifatida ko'rsatish avj oldi o'n birinchi sentyabrgacha insonlar islomning nimaligini bilishmasdi u voqeadan keyin millionlab insonlar nima ekan bu islom deya izlanishga tushdi izlanishlarning natijasi qur'onga olib chiqdi haqiqat esa qur'ondadir 15 qism injildagi viruslar Ilm parvar mahsuloti muhammad farhan malayziyaning mashhur da'vatchilaridan biridir musulmon bo'lganidan keyin qur'onni yod olgan va misrdagi al azhar universitetida o'qigan u shu vaqtgacha 2000 dan ortiq kishining musulmon bo'lishiga sabab bo'ldi xristianligidagi ismi rastor yuxannis edi muhammad farhanning otasi malayziyaning bosh ruhoniysi edi o'g'lining musulmon bo'lganligini eshitib uni uydan quvgan edi ammo muhammad 7 yil davomida har kuni ota onasiga maktub yozib ularni islomga da'vat qildi uning yetti yillik mujodalasidan keyin otasi onasi va qarindoshlarining hammasi musulmon bo'lgandi xristian bir pop ekansiz qanday qilib yo'lingiz islom bilan birlashdi otam malayziyadagi xristian katoliklarining bosh ruhoniysi edi bolaligim cherkovda kechdi otam meni yaxshi bir xristian qilib tarbiyalab yetishtirdi yetti yil davomida otam menga missionerlik ta'limini berdi keyin men ham o'z faoliyatimni boshladim faoliyatni qayerdan boshladingiz indoneziyaning vadun hududidagi missionerlarga qo'shildim keyin u yerdagi faoliyatimni to'xtatib malayziyaga kelib sebadagi bir litseyda o'qituvchilik qildim litseyda turli dinlarga mansub o'quvchilar bor edi bir kun musulmon sinflarga dars beradigan o'qituvchilar bilan bahslashib qoldim keyin quron o'qib qur'onning kamchiliklarini topib bu o'qituvchilarni izza qilishni maqsad qilib oldim ammo qur'onni o'qiganim sari fikrlarim o'zgara boshladi fikringizni o'zgartirgan narsalar nimalar ekan qur'ondagi maryam saf va yusuf suralari meni o'zgartirdi litseydagi musulmon o'qituvchilar bilan haliyam tortishardim ulardan oyatlarga izoh berishni talab qilardim o'zim ham bir tarafdan ahmad diydodning kitoblarini o'qiy boshladim va barnabas injilni ham o'qidim unda ochiq oydin shaklda ahmad ismli bir payg'ambarning kelishi haqida mujda berilgandi bu izlanishlaringiz necha yil davom etdi naqd o'n yil davom etdi bu izlanishlarim o'n yildan keyin islomning haq din ekanligiga ishonib musulmon bo'ldim qur'on va injil orasidagi qanday farqlarni o'rgandingiz eng ahamiyatli farq e'tiqod mavzusida edi injilda bir biriga mos bo'lmagan qarama qarshi bir qancha viruslar bor faqat ikki kitobni qiyoslab o'qiganlargina bu viruslarning farqiga boradi bundan tashqari musulmon bo'lishimga ko'rgan bir necha tushim ham sabab bo'lgandi qanday tush ekan tushimda bir jarlikning yonida turibman jarlikning ichi vahshiy hayvonlar bilan to'la edi birdan bir nur halqasi menga yaqinlashdi va undan ovoz eshitdim agar bu choxga tushishni xohlamasang fotiha surasini o'qi men fotiha surasini bilmayman dedim nurdan yana ovoz keldi u fotihani o'qiyotgandi bu tushimning ta'siridan hech chiqa olmadim albatta bu ham islomni sevishimga sabab bo'ldi musulmon bo'lgach hayotingizda o'zgarishlar bo'ldimi ha avvalo qur'onni yod oldim 30 poraning hammasini misrda o'qib keldim seba hududida ikkita qur'on kursi ochdim 50 nafar qori yetishtirdim ammo hayotimni o'zgartirgan muammolarimdan iztiroblisi otam bilan oramizning buzilishi edi qanday muammo edi u islomga kirgan kunimdan boshlab uyda namoz o'qiy boshladim onam mendan nega musulmonlar kabi ibodat qilding deb so'radi chunki musulmon bo'ldim dedim u darrov otamga xabar berdi otam yetib keldi shu to'g'rimi dedi men xristianlikdan voz kechdim musulmonman dedim otam devorda osiqlik turgan miltiqni qo'liga oldi va meni otdi opam miltiqning ustiga o'zini otib uni devor tarafga otishga erishdi keyin uydan ketdim otam bosh ruhoniy bo'lgani uchun mening musulmon bo'lishimni o'zi uchun isnot deb bilardi ammo hech umidsizlikka tushmasdan yetti yil davomida har kuni ota onamga xat yozib ularni islomga da'vat qildim yetti yil davomida har kecha tahajjudga turdim va allohimga ota onamni ham hidoyatga boshla deya yolvordim yetti yildan keyin ota onam va qarindoshlarimning hammasi musulmon bo'lishdi siz malayziyada ko'zga ko'ringan notiqsiz da'vatchilik faoliyatingiz davomida necha kishining musulmon bo'lishiga sabab bo'ldingiz ikki mingdan ortiq kishining islomga kirishiga vasila bo'ldim o'n beshta qishloqda uyma uy yurib da'vat qildim o'n beshta qishloqdagilarning hammasi musulmon bo'ldi so'nggi so'zingiz iymon musulmonlar uchun eng buyuk ne'matdir buning qadrini bilaylik o'n oltinchi qism sanyo yangidan tug'ildi ilmparvar mahsuloti bolaligi va yoshligini monastirga qurbon qilgan buddizm rohibi sanyo serivarm musulmon bo'lgan kuni ismini muhammad faysal deya o'zgartirgan edi men musulmon bo'lgan kunim qayta tug'ildim mening eski hayotim yo'q deydi u musulmon bo'lishdan oldin uzoq vaqt monasterda yashagan ekansiz monasterdagi bir kuningiz qanday o'tardi monasterda yoshlari 7-50 orasida bo'lgan qirqdan ortiq talaba bor edi men ham o'n ikki yoshimda rohib bo'lishni maqsad qilib monasterda ta'lim ola boshladim erta tongdan qo'ng'iroq chalinardi biz hammamiz budda haykalining qarshisida turib maxsus zikrlarimizni o'qib ibodat qilardik har kuni ro'za tutar edik ammo ro'za deganimga musulmonlarning ro'zasini tushunmang bu sizning ro'zalaringizga o'xshamaydi buddistlarning ro'zasida suv va ba'zi mevalarni yeyishga izn berilgan ro'za tutganimizda palov va ichida guruch bo'lgan ovqatlarni yeyish qat'iy taqiqlanardi rohib bo'lish uchun necha yil o'qish kerak avvalo da'vatchi bo'lish uchun ta'lim olar edik da'vatchi bo'lib yetishganlar peyin deyilardi peyin bo'lish uchun besh yil o'qish kerak peyin diplomini olganimizdan keyin yana besh yil o'qib pra saviyasiga chiqar edik pra buddizm ishonchiga ko'ra ma'naviy martabasi eng yuksak bo'lgan din olimi hisoblanadi men ham pra maqomida edim o'n yillik tahsilni olgandim buddistlik qanday paydo bo'lgan buddistlar tug'magan va tug'ilmagan bir kuchga ishonishadi ularning ishonchiga ko'ra bu kuchning bir makoni yo'q bu din nepaldan yoyilgan nepal podshohi sututaning sitata ismli o'g'li bor edi podshoh o'g'lining masud va baxtli bo'lishi uchun dunyoning eng go'zal dunyoviy zavqlarini muhayyo qilgandi ammo o'g'li sittataning qalbi dunyo zavqlaridan mutmain bo'lmasdi u saroydan chiqib ketib bir g'orda yashay boshlaydi o'sha sittata bizning buddamizdir u g'orda meditatsiya qilar ekan osmondan bir farishta tushib uning ruhini olib ko'kka ko'targan budda yetti qavat osmonni aylanib u yerda gunohkorlarning azoblanishiga guvoh bo'ldi keyin yaratilish g'oyasini angladi buddizm insonga dunyoviy zavq va shafqatlardan nafsini himoya qilganlar eng yuksak kuchga sohib bo'ladi va o'shanda baxtni his qiladi deydi musulmonlar bilan qayerda tanishgan edingiz monasterda prass aviyasiga chiqqanimdan keyin tailand va malayziyani aylanib chiqishga qaror berdim malayziyada edim ramazon oyi edi klentondagi bir masjidga kirdim shunchaki ularning ibodat shakllari bilan qiziqqan edim kuzatuvim shundan iborat islomga kirishga qanday qaror qildingiz bir kun radioning chastotasini to'g'rilayotgan edim orada bir kishining islom haqidagi eshittirishiga duch keldim bismillahni tafsir qilardi diqqatimni tortdi biroz eshitdim juda ta'sirlandim keyin esa fotihani tafsir qildi fotihani eshitganim sari yig'lagim kelardi eshittirish tugagunicha yig'ladim qanday radio edi u bangkokda yoyin olib boradigan adolatning ovozi degan radio edi musulmonlarga qarashli radio edimi yo'q musulmonlarga tegishli radio emasdi tailandlik bir biznesmenning xususiy radiosi edi musulmon bir jamoat ramazonda bu kanalni oyga ijaraga olgan ekan musulmon da'vatchilar bir oy davomida tailandliklarga islomni anglatayotgandi tafsirdan juda ta'sirlandim ko'chaga chiqib masjidlarning qarshisida soatlarcha o'tirardim ichiga kirib allohga yolvorgim kelardi qur'onning bir bashar so'zi emasligiga ilohiy kalom ekanligiga ishongandim bugun miyamda bir savol paydo bo'lsa ertasi kuni uning javobini radio eshittirishdagi va'zlardan topa boshladim bu meni shunchalar hayratga soldiki shunchaki tasodif emasdi bu tasodif bo'lishi mumkinemas alloh mening musulmon bo'lishimni xohlamoqda deya tushundim robbim men uchun hidoyat eshiklarini ochayotgandi hayotim o'zgara boshladi budda haykali bor joylardan qochadigan bo'ldim faqat radio eshitishni xohlardim bir hafta uydan chiqmadim hech kim bilan gaplashmadim faqat yig'ladim ollohga tavba qildim bu yoshimgacha o'zidan boshqa ilohlarga sig'inganim uchun mag'firat so'radim olloh bilan yop yolg'iz qoldim keyin tailanddan ketib malayziyaga keldim malayziya ko'chalarida aylanib yurgandim duch kelgan bir musulmonga men islomni qabul qilmoqchiman menga yordam bera olasanmi dedim u bilan birga klentondagi bir masjidga bordik va shahodat keltirdim oilangizdagilar buni qanday qabul qildi musulmon bo'lganimdan keyin 4 oy malayziyada musulmonlar bilan birga yashab islomning tamal bilgilarini o'rgandim keyin tailandga oilamning yoniga bordim onamga musulmon bo'ldim dedim avvaliga onam meni ruhiy xasta kabi ko'rdi ammo keyinchalik ko'nikdi atrofimdagilarga islomni anglatmoqdaman yaqinlaringiz orasida siz sabab bo'lib musulmon bo'lganlar ham bormi buddist o'rtoqlarimning hammasi menga jinniga muomala qilgandek muomala qilardi hozir esa mendan islom haqida bilim berishimni iltimos qilishmoqda tailandning ba'zi hududlaridan hayoti davomida islom haqida eshitmagan bir marta ham musulmonni ko'rmagan insonlar bor bizni hayoti yashash tarzi islom bo'lgan xulqi qur'on bo'lgan musulmon da'vatchilarga ehtiyojimiz bor o'n yettinchi qism nurga yuzlangan nur ilmparvar mahsuloti nur xonim o'zingiz haqingizda gapirib bera olasizmi germaniyaning gamburg shahrida tug'ilib o'sganman olti yoshda edim ota onam ajrashdi men onam bilan qoldim ota onangiz xristian edimi ha ammo dindor emasdi faqat yakshanba kunlari ibodatga borishar edi keyinchalik onam cherkovga qarashli bir yordam tashkilotida ishlay boshladi bu tashkilot yetim va nogiron bolalarga yordam tarqatar edi men doim onamning yonida bo'lganim uchun o'rtoqlarim ham yetim va nogiron bolalardan iborat edi litseyning ikkinchi kursida ekanligimda malayziyaga ketdim malayziyaga nima uchun bordingiz xalqaro o'quvchi almashish loyihasida malayziyani tanlagan edim mamlakatlar aro o'qishni almashtirish ishlari yaxshi bir loyiha edi o'quvchilar boshqa bir mamlakatlar va madaniyatlarni o'rganadi nega endi malayziya yevropa insoni va yevropa madaniyatini yaxshi tanir edim osiyo va afrikaga ketishni orzu qilgan edi. ammo qur'a tashlanganida menga malayziya chiqdi malayziyaga borishdan avval islom va musulmonlar haqida nimalar bilar edingiz islom va musulmonlar haqida deyarli hech nima bilmasdim malayziyaga borishim aniq bo'lganidan keyin malayziyalik bir oila menga maktub orqali rasmlari va o'zlari haqidagi ma'lumotlarni jo'natishdi rasmdagi ayollarning hammasi ro'molda edi buncha g'alati bo'lar dedim ichimda malayziyaga borishdan avval bu mamlakat haqida izlanishga tushdim bilganlarim shular edi namoz o'qiyotgan insonning oldidan kesib o'tish mumkin emas nikohsiz sevishib qo'ltiqlashib yurish mumkin emas shunga oxshash narsalar tayyorgarliklarim tugagach oilam va o'rtoqlarim bilan xayrlashib jo'nab ketdim malayziyaga borganda ilk taassurotlaringiz qanday edi masalan nimalardan ajablandingiz bo'yim baland edi atrofimdagi malayziyaliklar kichkina ko'ringandi menga xalqining oltmish foizi musulmon qirq foizi boshqa dinlarga mansub edi islomdan tashqari boshqa din va madaniyatlarni ham o'rgana boshladim do'stlarimning orasida musulmon xristian hindu buddistlar bor edi malayziyada rosa ko'pchilik inglizcha biladi til jihatidan hech qiynalmadim meni eng ko'p hayratlantirgan narsa meni uyiga qabul qilgan malayziyalik oila bo'ldi oila a'zolari to'rt kishidan iborat edi buvi bobo va ularning o'g'li hamda kelini kelin va o'g'ilning farzandi bo'lmas ekan har yili turli mamlakatlardan kelgan o'quvchilarni olar edi mustahkam bir iymonga sohib edilar hech namozlarini qazo qilmas va doim faqirlarga yordam qilar edi payshanba kunlarida esa burxoniy tariqatining zikr kechalarida ishtirok etishardi men ham garchi musulmon bo'lmasamda zikr kechalariga ular bilan birga borardim zikr mening qalbimga huzur xursandchilik va sokinlik berardi har doim ularga islom bilan bog'liq savollar berardim nega namoz o'qiysizlar zikr kechalarini tashkil qilishdan maqsad nima nega injilga emas qur'onga ishonasizlar kabi savollar berardim avval xristian bir jamiyatda yashadingiz keyin esa ma'lum bir muddat musulmon jamiyatda yashadingiz bu ikki jamiyat orasida qanday farqlarni ko'rdingiz musulmonlar avvalo insonlarga yumshoq ko'ngillik bilan munosabatda bo'lardi va musofir parvar edi malayziyadagi oilam ovqat va pishiriqlar pishirganda qo'shnilarga ham ulashib chiqardi bunday munosabatni hayotimda birinchi marta ko'rib turgandim chunki germaniyada hech kim yeb turgan narsasini birov bilan baham ko'rmaydi musulmonlar bir birlariga go'yo bir oilaning a'zolari kabi munosabatda bo'lardi bir birodarida biror muammo ko'rishsa hammasi uning muammosini yechish uchun harakatga tushib qolardi men bunday holatlarni ilk ko'rganimda koshki xristianlar ham musulmonlar kabi aka ukadek jonajon can bo'lsa deb o'ylaganman germaniyada aka uka ota ona o'rtoqlar birga ovqatlanishga borsa hammasi o'z cho'ntagidan pul chiqarib o'zi uchun hisob kitob qiladi hech qachon hech bir nemis o'zidan boshqa uchun to'lov qilmaydi ammo musulmonlar boshqacha edi musulmonlar bir kishiga ikrom qilganida qo'lidagi bor narsasini baham ko'rganida o'zlarini baxtli his qilar edi bu tarzi meni juda ta'sirlantirib qo'ydi xristianlik haqida shubhaga tusha boshladim chunki musulmonlar Alloh bir va yagona deyshardi. mening dinimdagilar esa Alloh uchta derdi islomdagi allohni anglash menga mantiqli tuyula boshladi ammo bu shubhalarimga qaramasdan dinimni o'zgartirishni o'ylab ham ko'rmadim musulmon bo'lishga qachon qaror qildingiz bir o'quv yilidan keyin germaniyaga qaytib keldim germaniyaga kelgach atrofimdagi o'rtoqlarim va tanishlarim bilan islom haqidagi tushunchalar haqida tortishadigan bo'lib qoldim o'qituvchilarim o'rtoqlarim qo'shnilarim mendan malayziyadagi musulmonlar haqida so'rashardi mendan musulmonlar va islomni yomonlashimni kutishardi men esa u yerda faqat yaxshilikni go'zal axloqni ko'rdim derdim keyin ular men bilan tortishib ketishardi ayniqsa litseydagi o'qituvchilarim islomni yomonlay boshlaganida men musulmonlarni himoya qilar edim keyin esa nemislar jamiyatimiz media va ommaviy axborot vositalari vositasida musulmonlar islom mavzusida aldanayotganining farqiga bordim chunki ularning islom haqidagi qarashlari butunlay noto'g'ri edi litseyning oxirgi kursida edik kursimizga bosniyalik bir musulmon o'quvchi keldi o'qituvchilarimiz musulmonlarni yomon ko'rar edi bosniyalik o'rtog'im bilan doim tortishar edi men ham bu bahslarda bosniyalikni himoya qiladigan bo'ldim keyinchalik o'z uz o'zimdan so'raydigan bo'ldim musulmon bo'lmagan holingda nega islomni sevib musulmonlarni himoya qilyapsan deya chunki xristianlik haqidagi shubhalarim orta boshlagan edi injildagi chalkashliklar ham e'tiborimdan qochmasdi ikki yildan keyin yana malayziyaga ketdim chunki musulmonlar bilan yashagim keldi bahonada islomni yanada chuqurroq o'rganaman deb o'yladim keyin nima bo'ldi malayziyaga kelganimdan ikki oydan keyin ramazon boshlandi hamma ro'za tuta boshladi u yerdagi oilamdan ro'za nima uchun tutiladi deb so'radim ular ollohning amri bo'lgani uchun tutamiz ro'za sababli och va faqirlarning ochlik paytidagi iztirobini his qilamiz natijada faqirlarga ehson qilishimiz qulaylashadi deb javob berishdi men ham musulmon bo'lmagan holimda ular bilan birga ro'za tuta boshladim ro'za meni islomga yanada yaqinlashtirdi islomning ma'naviy dunyosini chuqurroq his qila boshladim islom haqidagi bir nechta kitob o'qidim ammo musulmon bo'lishga qaror bera olmayotgandim chunki islomni hali yaxshi tanimayman musulmon bo'lsam qanday bo'larkin deb ikkilanardim ramazonning tugashiga yaqin germaniyaga keldim va u yerda ham ro'za tutishda davom etdim oilamdagilar hayratlandi va sen musulmon bo'ldingmi deya boshlashdi yo'q musulmon emasman faqat ro'za yoqib qoldi xolos dedim ramazonning oxirgi kuni bir nemis millatiga mansub ammo islomni qabul qilgan opaning ziyoratiga bordim opaning ismi selma bo'lib 15 yoshida islomni qabul qilgan edi selma xonim sizga qanday qilib musulmon bo'lganini aytib bergandir ha xristianlikdagi chalkashliklar sabab butun dinlarni o'rganib chiqqan ekan 15 yoshdagi bir qizaloq o'sha paytda eng mantiqli inson tabiatiga eng uyg'un din islom ekanligini anglab yetib musulmon bo'lgan edi selma hayotimda ko'rgan eng zaki, eng madaniyatli insonlardan biri edi u menga agar namozni boshlasang islomni yanada chuqur tushuna boshlaysan dedi hatto menga namoz o'qishni o'rgatdi ilk namozimni selma bilan birga o'qidim namozdan buyuk bir zavq ola boshladim namozimni hech qazo qilmasdim namoz meni allohga yanada yaqinlashtirdi yana bir musulmon qiz Maryam bilan tanishdim 2006 yil edi bu o'rtoqlarim sabab bo'lgandi islom bilan sharaflandim Kalimayi shahodat keltirgan kuningizni eslaysizmi nimalarni his qilgan edingiz o'zimni poklangandek his qildim hamda bir kunning ichida millionlab opa singillik bo'lib qolgandim alloh taolo qur'onda barcha musulmonlar bir biri bilan birodardir deydi islom ulkan bir oiladir bu ulkan oilaning a'zosi ekanligimdan juda baxtli edim musulmon bo'lganimdan keyin alloh har doim men bilan birga ekanligini his qilardim bu his har doim ruhimni jonli tutardi keyinchalik esa diniy suhbatlarga qatnashish uchun indoneziyalik muhammad bengi ismli kishining masjidiga bora boshladim u yerda ko'plab nemis millatiga mansub musulmonlar bilan tanishdim so'nggi so'zingiz yevropaliklarning islom haqidagi tasavvurlari to'g'ri emas yahudiylar media yordamida insonlarga islom haqida yanglish tushunchalarni yoyishadi bunga aldanmasligimiz kerak islomni mukammal o'rganishimiz kerak o'n sakkizinchi qism jinlarga sig'inadigan qishloq ilmparvar mahsuloti kitobimning oxirida yoppasiga islomga kirgan bir qishloqning hikoyasini yozmoqchiman ikki ming beshinchi yildan beri qo'limga mablag' tushishi bilan yo'llarga tushib sayohat qilaman sayohatim davomida meni ta'sirlantirgan voqealardan biri tailandning chyangmayi hududidagi bir qishloq bo'ldi chiyangmay tog'li joy insonlari butlarga ruhlarga va jinlarga sig'inar edi tailandlik musulmonlarning bu qishloqdagi ziyoratlari sababli qishloq aholisining yarmi islomga kirgan edi fansa qishlog'ining musulmon bo'lishiga sababchi bo'lgan yigitlarning ismi abdunosir dovud va ibrohim husayn tailandning bosh kenti bangkokdagi bir mehmonxonada yo'ldoshim abdurahmon va rataniylik do'stim usmon bilan suhbatlashib o'tiribmiz usmon menga panza qishlog'ining musulmon bo'lishiga sababchi bo'lgan yigitlar haqida gapirib qoldi men ham rejalarimni bir joyga surib qo'yib ularni ko'rishni xohlab qoldim usmon ham ertaga soat o'nda tayyorlanib turing sizni u yerga olib boraman dedi jinlar bizning ilohimizdir ertalab yo'lga chiqdik o'n biru o'ttizda chyang ketadigan samolyotga mindik pataniylik usmon suhbatini samolyotda ham davom ettirdi tailandning janubida joylashgan chang maye ham xuddi rataniyga o'xshardi aholisi bir milliondan ortiq bo'lib dinlari buddizm edi ammo tog'dagi bir qishloq fansaliklar esa jinlarga sig'inardi qishloq ahlining deyarli hammasi kohin va sehrboz edilar bu qishloq arakai musulmonlar yashaydigan Myanmarga chegaradoshdir bir soatlik uchishdan keyin chyangmayiga yetib keldik aeroportda bizni abdunosir Davud kutib oldi biz aeroportning masjidida peshin namozini o'qib eski bir skoda mashinasiga minib qishloq tomon yo'lga chiqdik hamrohimiz abdunosir misrdagi al azhar universitetida 6 yil o'qib kelgan patanining narativa hududida yashar ekan u bir o'rtog'idan bu jinlarga sig'inadigan qishloq haqida eshitib qoladi va bu qishloq ahliga islomni tanitish uchun kelib shu qishloqda yashay boshlaydi halol oshxona va amin skoda mashinamiz bir oshxonaning eshigida to'xtadi abdunosir bizni bu oshxonaga tushlik yemagiga taklif qildi oshxonaning ismi halol ekan oshxona sohibi esa pokistonlik amin u bizning turkiyadan kelganligimizni eshitib sevinchdan o'zini qo'yarga joy topolmasdi pokiston zilzilasida turkiyaning bizga qilgan yordamlarini hech bir pokistonlik unutmadi deydi u amin oldimizga nafis o'zbek palovi olib kirdi keyin esa qora dengiz yemaklaridan ikrom qildi amin <imitation> bilan uzundan uzoq suhbatlashgach yana yo'lga tushdik sehrbozlarning hujumlari yo'lda abdunosir bilan suhbatimning qolgan joyidan davom ettirdik abdunosir deydi o'tgan yili bir o'rtog'im bilan tog'larga sayohatga chiqdik fansa qishlog'ida 3 oy qolib ketdik bu yerdagi insonlarni islom bilan tanishtirdik 53 kishi musulmon bo'ldi qishloqning kohin va sehrbozlari bizga hujum qilardi chunki insonlar jinlarga sig'inishdan voz kechib musulmon bo'lgach kohin va sehrgarlarning haqiqiy yuzlarini tanib qolishar edi bu sehr jodu qiluvchilar ba'zan bizni toshbo'ron qilib quvishardi chunki bu qishloq ahli dunyoda islom degan bir dinning borligini hayotida bir marta ham eshitishmagan edi sehr jodu qiluvchi kohinlarning bizga ahamiyati yo'q qishloq ahli islomni tanisin shu biz uchun yetarli edi qishloqqa yetib keldik ikki yuz ellik kishi musulmon bo'lgan bundan bezovta bo'lgan qishloqning eski oqsoqoli va sehrgar kohillar bu insonlarning ko'pini qishloqdan badarg'a qilishgan qishloqda kohillarning bosimiga sabr qilib yashayotgan o'ttiz kishigina qolgan hozir bosim biroz yumshagan sababi yangi oqsoqol ancha marhamatli chiqibdi qishloqda bizni ibrohim husayn kutib oldi u ham al asharda olti yil tahsil ko'rgan olim yigit edi u bizni turkiyadan kelganimizni eshitib turkiyalik jurnalist safar turonni so'radi safar turon bilan universitetda birga o'qishgan ekan ulardan islomni qishloq ahliga qanday tanitar edingizlar deb so'radim uyma uy yurardik ularga butun koinotni yagona olloh yaratganligini allohning insonlarga payg'ambarlar jo'natib to'g'ri yo'lni topishda yordamchi bo'lishini tushuntirar edik alloh aslida har bir insonning fitratiga uyg'un tushunchasini qo'yib qo'ygan bizlar faqat buni eslatuvchimiz xolos ibrohim bilan suhbatimiz davom etarkan u bizga bu qishloqdagi amerika koreya va italiyadan kelgan missionerlar haqida gapirib qoldi yoz oylarida koreya singapur amerika va italiyadan missioner talabalar keladi ular xristianlikka da'vat qilishadi odatda pul va sovg'alar tarqatadi uch oy qishloqda qolib ham ta'til ham missionerlik faoliyatini yurgizishadi bu yil uchta oila xristian bo'ldi shu uchtagina oila uchun koreyaliklar cherkov qurib berishdi yuzlarcha oilaning bolalarini yevropaga olib ketishdi o'qitish va xristianlashtirish uchun islom mol dunyoga sotib olinadigan din emas abdunosir va ibrohim bugungi kunda bu qishloqda yashaydi bu yerdagi musulmonlar uchun kichkina masjid qurishgan qur'on kursi ochishgan fansaga oqshom cho'karkan bangkokka e qaytdim tog'larni tomosha qilib fikrga tolaman adim sen bu ikki yigitning qilgan ishlarini balki qila olmas eding ammo bularni unutishga ham haqqing yo'q der edim o'zimga o'zim tugadi yozuvchi haqida adam uskuza bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yilda samsungning chorshanba rayonida tug'ilgan marmara universitetining aloqa fakulteti jurnalistika bo'limida o'qigan jurnalistlik faoliyatini ikki ming to'rtinchi yilda vaqt gazetasida boshlagan u turkiyada urush muxbiri sifatida tanilgan iroq afg'oniston ratani kashmir suriya janubiy livan g'azo darfur va moro kabi urush va inqiroz hududlarida muxbirlik qilgan haqiqiy hayot jurnalining o'rta sharq vakili edi keyinchlik sanjaktor jurnalida ishladi tirilish pochtasi gazetasida ishlagan uning butun dunyoga qilgan safarlari asosida hujjatli filmlar ishlandi bu hujjatli filmlar tpt va boshqa turkiya kanallarining hammasida namoyish qilingan